Haz, yomon narsa gapirama. Vashcha yomon narsa gapirama. Bilasizmi, bizani yulduzlarni 80% massani yonidan o'tgan. Bir oyda albom chiqarmasam, shokir shokirmas. Любой, окей, дода, буа, холан yoniga ko'chaga chiqsam, sen taksiyo deb ana qilib berishardi. To'ylarga doimiy tarzda reperlarni chaqirishi hali unaqa ommalashmaganmi bunaqa holat? Men qara shokir. Sen uyaltırma mı? Uyan bir adam. Ulu üçün kop narsa tabu. Bizden aranjarovkamız kamerada 3000 dolar duradı. Aranjarov, minisovka. 5 sekunddan 15 sekund geçe 3000 dolar. Salamu aleyküm. Ma gel. 26'da avariyadan kopra avariyaya geçirken misiniz? Uuu. Detski saat. Doğa. No zato bu mamma. Tipi. Bu mamma. Ben şuna kodam mı? İşte narsa klanıyorum bu narsa bana. Bol, musika tayar. Tamam. Kendrick yok ki Drake. Vay marra! Vay ya ya! Cevap verin endi, etin, etin. Etin endi. İş bir layla yedir, değil mi? Vay gras! Hoz qanaq ketyapti? Hozir yaxshi, podkastlardan umuman olganda faqat o'zim mehmon sifatida kelyapman. Negaki bu vaqt qanaqadir. Boshqacha bo'lib qoldi, bor. O'zim podkast qilaman desam, juda ham ko'p energiya olyapti. To есть energiya ko'p. 1 tonna energiya bor, zapasi bilan zaryadim 100%, Xudoga shukr. Lekin aynan podkastlarni o'zim qilsam, tushundingiz, menda perfeksionizm bor i ano, болезнь самозанятого deyishadi. O'zini o'zi band qilgan odamning kasalligi. Hamma narsani o'zim qilgim keladi. Juda ham kasalman. Ishchilarim bor, hamma narsa bor, tayyor, bo'lib professional, lekin to'xta, buni bunaqa emas, bunaqa deb o'zim kirib ketaveraman har doim. Ezdoraman, bor, ishlashga bermayman. Shuning uchun ham bola qiynalishadi. Shuning uchun ham podkast uncha muncha qilmaymiz. Mehmonlar bor studiyada, o'zimiz studiyamda, ular o'ziga podkast olishadi, bola qilib berishadi. Men o'tga aralashmayman umuman. Men umuman boshqa xonada o'tirib, bemalol o'zimni ishimni qilaman. Musiqa bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Qanaqa boshqa xonada o'tirib aralashma, aralashma. Da, da. Shoker, o'zingni bo'lasiz, o'zingni bo'lasiz. So, bir xil foydasi nimadir eshitib qolsam, voy nodir. Boshqa chaqirish kerak. Studiyani oldida unaqa qilib o'tib ketasiz. Unaqa qilib o'tib ketasiz. Bor narsa. Ano rejissyor Jahongir Qosimov kelganda Abdullajon filmi bor-ku. Zufar Musoqovning. Qisqasi kino 3.5 soat bo'lib ketgan ekan aslida. Kesib tashlangan 1.5 soati. I kesgan odam Jahongir Qosimovga Zufar Musoqovni olib qo'yish ekan bo'ldi. Tegmaysan, post production biz olamiz deyishganda, u syomkani tugatgan. Keyin talash bo'lgan, kri-kri, Jahon kri-kri degandan keyin kesish boshlanganda, keyin montajyor, keyin o'sha o'rtoq Qosimov kirib ketishganda, keyin aytib berdi, har safar ana montajyorlar xonasini olib o'tayotganda, tak Zufar Musoqovni qarab turib, kesasizlarmi? Da. Eshitib hayron qoldim. 3.5 soat kinodan 1.5 soat kesib tashlagan ekan. U kino takoy berib yuborish o'zini nimasini ijodini boshqa. O'zi juda ham qiyin narsa. Masalan, ijodkorni xayolida shu ijod qanaqa ko'rinishi va masalan, montajyorlar, animatorlar qanaqa qilib berishi, masalan, Texnoplov misolida aytaman. Har xil narsa bo'lib chiqqanda, ya'ni har xil mahsulot bo'lib chiqqanda ijodkorga rostdan ham qiyin. Men masalan, boshimda boshqacha deb tasavvur qilsam, deb bolalar boshqacha qilsa, men ham o'sha mamatda nega men buni qo'ymadinglar? Nega men bu animatsiyani noto'g'ri chizdinglar deb stress bo'lib ketaman, lekin haqiqat shundaki, har doim ham bizga tasavvur qilib turgan mahsulot eng yeb ketadigan mahsulot emas. Ya'ni balki oddiyroq bo'lish kerakdir. Balki je unaqa ko'p kuch sarflamasdan chiqarib yuborsangiz, auditoriya to'g'ri qabul qilar, yaxshi qabul qilar. Men o'ylashimcha ikkita momenti bor. O'zimdan kelib chiqsa, masalan, menda shunaqa narsa bo'ladi, ko'pidan ko'p rus tilida kamida 800 ta trek qilganman. Kamida. Hozir sizlarga ko'rsatib bera oladiganim, dokazatsiya bera oladiganim. Undan tashqari boshqalar bor. Ano, hard format bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi, tasavvur qilyapsizlar. Tushunganman, to'xtab, po'mo chota ni to'da, chunki o'zbek tilini yodlashni boshlaganman. To'g'rimi? 5 ta. 800 ta rus tilida bo'lgan. Ha, o'zbek tilidagi birinchi trekingiz yomon, adashmasam, yomon olib chiqqan. Yo'q, birinchi o'zbek tilida trekim, nomi esimda yo'q. U ota-ona haqida. Shunaqa takoy chiroyli akkuratni qo'shiq bo'lgan. Undan keyin yana bitta qo'shiq qildi.
taksi yo, ano, polni bak yeb ketgan, juda ham kuchli yeb ketgan, o'zi 3 oy 4 oy deganda butun O'zbekiston любой oka doda bu xolani yoniga ko'chaga chiqsam sen taksi yo deb ana qilib berishardi. Undan keyin o'sha mana konsta bilan hamma har bitta trek prosta osmonga uchib ketdi i yomon undan keyin yomon chiqdi. Yomon u anaqani nima deydi? Progressi o'rtaroqda turgan narsa, to'g'ri, shu boshida boshqa treklar bo'lgan umuman olganda. Lekin o'zbek tilida rostdan ham region hal qiladi. Rostdan ham. Oldin ham o'zbek tilida gaplashardim, lekin qiyin edi, chunki ingliz maytab, tam rus anaqalar aralash quralash bo'lib, zato hozir yon atrofda hammasi o'zbek. Bitta ham rus qilib, birinchidan tajriba, ikkinchidan shu o'zbek tilida kontent qilinvurgandan keyin atrofda o'zbek tilidagi mutaxassislar ko'payib ketadi. Mana masalan boshda birinchi texnoplov ko'rsanglar, o'zbek rus tili aralash quralash bo'lib yotibdi. Keyin hammasi tajriba bilan kelgan. Ya'ni o'zbek tilini charxlash, faqat o'zbek tilida gapirish hunari, o'zbek tilida gapiradigan mutaxassislar bilan ishlash hammasi keyin tajriba bilan kelgan. Kommentlar texnoblovga ora-orada qarab qolsam, ana mavzu qiziq emas deyishadi qo'yilgan videoga, no Sadiyak o'zbekcha gapirishga harakat qilish uchun qo'llab-quvvatlagim keladi, prost komment yozib qo'yaman deydi. Da, juda ham ko'p shunaqa narsalar. Bizda mana 024 low sahifasini prodyuserovat qilganimizda bilasizmi, Sanjar akamlar juda ham kuchli odam. Anaqa avtomobillarni loyihasi. Da, u Suprasi bor, tam GTR, kuchli JZ motorlarda rosa odam tushunsa uyni boradi, rostdan bunaqa mashina. Lekin o'zbek tilida qiynalib gapiradilar. Va shu qiynalganlarning hisobiga 5-6-7-10 milliongacha ahvat qilganmiz shu narsani o'ziga. Har bitta kommentariy shu. Okay, harakatingiz uchun rahmat. Mazza qilamiz, ovoz eshitib, yo'q, o'zbek tilida patriotmiz deb baribir. Sezilgan. Haligi endi chiqishni boshlaganlarida haligi bu anaqa temirchi ovolib haligi vixlopnoy trubani endi bilmayman o'zbekcha qanaqa bo'ladi, vixlopnoy truba o'shanga haligi mikrofonni yopishtirib olib gapirib chiqqanlarida harakat qilyaptilar. Brat, sezyapman sizni. Menda ham shu energiya. И patriotizmga kelsak, o'zi shunaqa bo'lgan. Jeta 8-9 yil atrofida musiqani ichidaman. Shuncha narsa qildi. Bitta tadbir Moskvada, bitta tadbir Almatada. 9 yil deganda, prikin nima u? Nima bo'ladi bu? Men o'yladim, bo'ldi, demak, yo men ketishim kerak, yo bu yerda qolib, nimadir o'zgartirishim kerak-da. Men o'yladim, tipa, men qayerga ketaman? Men yoqmaydi boshqa. Plus, o'tta patriotizm baribir yoqiladi. Bilmam so'ch, tipa, o'ylasan, to'xta. Bizada mayli, qanaqadir momentlar yoqmasligi mumkin, gap bo'lishi mumkin emasdan. Unisi bu, bunisi u deymiz, lekin bunaqa odam qayerdan topasan? Tipa, любой joyga bor, yo o'zimizni o'zbek. Tipa, mana iliq iqlim, odamlarni ichidagi iliq iqlim bu. Katta issiq non davlati. Vau. Man yangi albomi mu nomi, do'stlar. Bu haqiqiy hissiyot, chunki men ham Xitoyda 1 yil yashagan paytimda xitob bo'lib ketganman. O'sha payt tushunganmanki, men O'zbekistonda butun umrimni davom etaman. Qolaman O'zbekistonda va ana o'sha payt qaytgim kelayotgan paytda shu O'zbekiston bitta katta issiq yopgan nondek tuyulardi. Shunda qaytib kelsam de shu nonni bag'riga o'zim o'rtasidan qirsillatib qanaqa chipsi o'shga o'rtasidan o'zim da bor narsa. Ishi undan keyin boshlandi. Sekin qaradim atrofimda kim nima. Hozir ham nechta o'zbek tilida qo'shiq yozgan bo'lsam, hammasi bitta narsa haqida bor. Yon atrofingga qara. Ichma chakma, pul top, ertani o'yla. Tamom, umuman boshqa tema yo'q bor. O'zi tendensiyani his qilyapsizmi? Masalan, boshqa davlatlarda aynan tam zararli bo'lgan narsalarga beriladigan, shu haqida rep qiladigan reperlar ko'proq mashhur. Ya'ni ular ko'proq trendda. Bizda qaytangi, masalan, konsta siz yaxshi narsalar haqida tam hissiyotlar haqida, qadriyatlar haqida rep etganingiz uchun qaytangi ko'proq uchib ketadi shunaqa narsalar. Bu qanaqadir fenomen. Ya'ni O'zbekistonda yomon narsalar haqida rep etsanglar qolib ketadi underground bo'lib, qadriyatlar haqida yaxshi narsalar rep etsanglar qaytangi o'sib ketyapti va hammaga yoqyapti. Masalan, men mazza qilib o'zim eshitib yuraman. I masalan, svetofor turgan paytimda ham odamlarni oynasidan kelib turadi. Sizni ijodingiz, tam konstant ijodi, boshqa reperlarning ijodidan hech qachon hech qayerda eshitmaganman, to'g'risini aytsam. Yo'q, bizda o'zi
liderlardan bir 3-4 ta odam bor. Да, то есть, помимо меня, там Конста, Асыл Уэйн, бутын оша, Хоразми тараплян, ушап турадыган, молодец, тоже зор кылады. Ну, массаны политикасы йоқады, масс. Анақа, нема, через, мана, кызлы, соққа дейділады, но адамлян этибарына алып, спорт кечар кылады. Спорт, чунки блогларды хар доам, залды немадыр куаткан боладыла, сузып немадыр куаткан боладыла. Масса хайотты ума унақамас еткен, чему? Да, да. 2-3 марта учрашкан ма, гаплаш дурмызы? Біласымы, біласымы, бізаны жүдузланы 80% массаны яндан өткен. Чунки масса, бу ең күчли маркетолог, музыки ең күчли маркетолог, масса Узбекистанны доктор дресе. Без прикол. Хамма, хамма так или иначе, 1 марта, 2 марта, камада 5 марта массаны келіп шықырады. Iltimos yordam bera oling. Mana bitta mablag'i bo'yapti. Mana bitta mablag'i bo'yapti. Mana buni qanaqa qilsam bo'ladi? Mana bu trek qanaqa qilib promotsiya qilaman? Unisi bundoq, bunisi bundoq. Siz tasavvur qila olmaysiz qanaqa urvinda yulduzlar yoniga keladi. Tipa, massa brat, davay, pomogite, там что-то там вот это сделаем, вот это. Chunki u realno tushunadi. Qachon, nima vaqtda, qaysi qo'shiq, nima haqida, nima ketadi. Qizlar soqqa deb turgan joyida sekin odamlarni ham bu yomon odam Nima edi? 3 ta harfli bratan. Aytayotdi-ku, gonka qilamiz balovatlar. Yo, keyin Telegramda qarasangiz, sport bir blog, betlarni anaqa qilib. Xuddi shunaqa человек. Да, xuddi shunaqa, lekin ano yaxshi tarafga olib ketyapti, tushunasiz? Tipo, massani fanatlar hamma sportsmen. Takli nach hammas takoy, zaryajenny bolli, sekin anu zalga borib, nimadirlar qilib yuradigan bolalar, de facto. Men har necha marta bo'lgan, syomkalarda, klip syomkasi boshqa joyga ketayotganimizda, shahar aylanayotganimiz, qayerga bormasa, 2 sekundda talpa paydo bo'ladi, hammasi rasmga tushaman, u yo'q, yo'q deb endi qancha yil oldin, men umuman bittasi ham tanimasdi, endi 3 yil, 4 yil, chunki o'zbekcha treklar bo'lmasdi. Men bunday qarardim, "Malades" derdim. Ketayotgan odamlar bittasi ham qiltirmasdi, hammasi takoy, baqor. Endi rasmga tushib oladilar. Shunday qo'yib yuboradilar, yana xuddi shunaqa talpa keladi. Ha, qattan shuncha sportsmen keladi. Mushtumlardan tog' paydo bo'ladi prosta. Kulturistlardan tog' anaqa talpasi. Da, da. O'shanda tushundimki, to'shda bu yerda hamma narsani o'zini ichki o'sha marketingi bor. Musiqiy qanaqadir marketingi va shu narsani o'rgana olmayman bor. Men, nu o'zim hayotimdan o'tgan narsani tushunaman deb bo'ldi, tamam. Hozir shunaqami shunaqa shunaqa kelib qo'yib. Tushunaman. Masalan, massa rostdan ham hayotda boshqacha, ijodi umuman boshqachadi. Ijodda u umuman boshqa shaxs. Men ham sizga o'xshab shunaqa qilishni bilmayman. Hayotda qanaqa bo'lsam, ijodda ham o'zim shunaqa ko'rsatgan harakat qilaman. Ana ikkita har xil shaxsga o'zimni bo'lib qo'ya olmayman. Ammasi chisto shu o'zi o'ylaymanki, ko'plab shu kabi ijod qiladigan odamlar shunchaki rostdan ham marketologlar, juda ham aqlli odamlar. Chunki bozorga nima sotishni bilishadi. O'zlikisi unaqa bo'lmasa ham. Ну, bu samimiylik haqida emas, ни в коем случае. Bu просто juda ham kuchli marketolog, aqli yetdi, mana quvvatda. Ya'ni o'zidan tashqarida g'oya yaratib turib, o'shani monetizatsiya qilish kerak. Shu paytda dilemma paydo bo'ladi. Shu dilemmaga qanaqa qaraysiz mana? Agarda ijodkor o'zi noto'g'ri ish qilib qo'ygan bo'lsa, uni ijodini ham boykot qilish kerakmi yoki qaytanga agarda ijodi juda ham zo'r bo'lsa, ijodini alohida qilib qo'yib, tinglavurib ijodini chunki shunchaki shaxsiyatiga boshqacha munosabat qilish kerakmi? Xo'sh, yomon narsa gapiraman. Vashcha yomon narsa gapiraman. Sizlarga yoqmaydi. Nozato bu mamma, tipo. Bu mamma, men shunaqa odamman, hech narsa qila olmayman bu narsa bilan. Kimdir musiqasini eshitdim. Eshitib yurardim, mazza qilib. Eslamayman kimligini. Rostdan jazzga o'xshagan musiqa. Keyin oxirida zadniy privodniy ekan, bratan. To'xtadim. Bo'ldi. Ruchniy tormoz, ano, ABS sistemam hamma narsa ishlab, shuni to'xtadim. Hech narsa qila olmadim o'zim bilan. Umuman olganda. Keyin esimdan ham chiqara olmadim. Chunki men uchun bu travma, men o'zbekman, men uchun umuman olganda bunaqa narsa yangilaydi. Типа бу гомофобия, хоказа унақа нәрсе емес. Мен үшін бу шунақа дәрежеде неприемлемо, шунақа дәрежеде бунақа нәрсе болушы мүмкін емес, что ма просто ано shift delete қылып алдым, да, оқысаң. То есть вот ижодам, башқа нәрсе хам хамасы керек. То есть демақчы болған нәрсем критический моментларда полный чопылады. Қанақадыр машинақа. Мен үшін бу критик уровень. Болды, бұндан тепасы болушы мүмкін емес мен үшін. Ёки там Yosh bolalarga qanaqadir yomonlik qilib qo'ysa, u ham men uchun kritik uravinlardan biri deb bo'ldi. Boshqa yomonlik yo'q men uchun. Nega bizga yoqmaydigan gap bo'lish kerak bu?
Yo, endi mabodo. Sizlar rostini aytaman, hozir gap boshlangandan beri qanaqadir vibe tutib oldim. Что juda progressirующий подкастga kelib qoldim. Sizlar anu Amerikadagilarga o'xshab, men buni poddershkasi, buni poddershkasi ham. Men masalan, men o'ylaymanki, bu shu ijodkorni qilgan ishiga bog'liq. I mean, what is the problem? You said like Tate is a bad guy because he's misogynist, right? He didn't like him just and fraud. And fraud. Yeah. You mean why? Courses. So what? He's just a man. He's just clear as man. Aholiga motivatsiyadan tashqari ko'proq ziyon influence sifatida ziyon tarqatgani uchun ham, ya'ni atrofdagi aholini boshqa aholi qismiga nisbatan agressiv yo'naltirgani uchun qo'llab-quvvatlaymiz. Tushundim. Всё. Masalan, men o'yladim, что bundan tashqari yana qolgan. Yo. Men masalan, palitra bor, Yevropada amerikaliklar bitta palitra bor. Bu narsani qilsa, demak qolgan narsalar ham qiladi demoqchiman. Yo. Shunchaki men akkuratni sizlarga yoqmaydi. Yo. Yostiqcha sop. Yo. Men masalan shaxsan o'zim nimaga qarshiman? Agarda kimdir bitta aholini qismini boshqa aholiga nisbatan agressiv yo'naltirsa, sozlamalarni shunaqa o'rnatib qo'ysa-da, kimdir boshqa odamga nisbatan agressiya tutishni boshlasa, men shunaqa odamlarga qarshiman, masalan, agressiyani tarqatadigan odamlarga. Shu xolos. Bif qoidasi o'zi shunaqa-ku. Bif qoidasi. U biladi, unga qarshi, masalan, umuman olganda Andrew Tate hayotda umuman boshqa odam. Mayli, boshqa premyer deylik, tasavvur qilib boshqa odam. Jasur Tate deylik. Hayotida umuman boshqa odam. Xuddi mana kak Shuhratga o'xshagan, kak massa. Umuman boshqa odam hayotda va kontentida boshqa odam, boshqa inson umuman. U hammasi mana beef qilish uchun. Beef tayyor bo'ldimi? Bo'ldi, sizga hype ham, qolgan narsa ham tekin, narovni emas, keladi. Masalan, gap shundaki, masalan, Shuhrat aka massani ijodi hech kimga ziyon yetkazmaydi. Kimdir kapga berib ketilishi mumkin, kimdir sportga qaytanga o'zini uradi va ko'proq pluslari bor-da, masalan, yoki odamlar shunchaki mazza qilib eshitib yuradi va hech kimga hujum qilmaydi. Masalan, Tate kabi odamlarni speechlardan keyin, gaplardan keyin kimdirga hujum qilishi mumkin. Endi siz tushundim. Da, bu ma'noda, конечно, 100% siz prafsiz. Demak, bo'lish masalasida bizda ko'p, juda ham ko'p odam umuman Zimno shar dedim, o'qchiman. Hozir одноклеточный контентный приёмник bo'lib qolgan. Tushunayotgan bo'lsanglar. Men o'zim 50%ga shunaqa bo'lib qolganman o'zim. Bu stakan, men uni follow etib qilaman. Anaqa izbrini deb turibdiman. Yuzaga qo'shib qo'yganman mabodiga. Bu mana stakan o'sha. Har kuni kelib, mana bitta azgina ichib turibman. Keyin bir payt bir qoshiq loy tashlashyapti-da o'tki. Menga tushyapti, loy bo'ldi deyapti-da. Men bunday qilaman. Eh, jalqa deyman, bir kunchi ushlab turaman, loy tushib oladi, sekin yana ichaveraman. Esdan chiqadi chunki. 6 sekund esdan chiqadi. Hech narsa bu narsa bilan. Juda ham zo'r misol bo'ldi. Hech narsa qilmaymiz bu narsa bilan. Negaki, одноклеточный narsa qilib qo'yishdi уже bizani. Mana hozir mana qaranglar, zo'r narsa. Instagram ochish uchun mana ochyapman, menga vaqt kerak. Menga vaqt kerak. Chuqur nafas ol, o, mazgi deyapti. Nafas ol. Nafas olgandan keyin keyin anaqa shunaqa spetsialniy programmasi bor. Keyin aytyapti, "Sen o'zi atak 24 soat ichida 41 marta kiryapsan menga. Senga kerakmi?" deb so'rayapti menda. Men keyin, "To'xta, menga rostdan ham kerakmi? Hozir kirish yo'qmi?" deyapman. Keyin kiraman, ishimni qilaman, ras ishimni qilib olaman, chiqaman. Keyin nimadir kerak, ana sigaret chakaraganlar bor-ku, ras qiladigan ishi yo'qmi? Bor, ketib chakib oldi. Xuddi shunaqa, uni ochaman desam, kerakmi zangiz? Atak 41 emas, 42-chi marta qilyapsan dedi-da. Shunaqa narsa. Bu eng zo'r ma'lumotim topgan narsa. Men hozir xotiramni yaxshiladim bir oyda. Hozir ko'rsatib beraman, hammasini tashlab beraman. Xotiramni bir oyda yaxshilab oldim, tekis joyda. Men rostini aytaman, juda ham ko'p qo'shiq yozaman. Bir oyda album chiqarmasam, shokir emas. Bir oyda album chiqmasa, shunchun shunaqa ko'p treklar. Negaki, o'tirdim, qildim, ketdim. Bo'ldi, bu menga juda ham yengil berildi bu narsa. Qanaqadir talant deydi, boshqa narsa yo'q. Bu anu patok degan narsa bor. Chuqur nafas olasiz va ichingizda yig'ilib qolgan narsani berish boshlaysiz. Ma, ol, men og'ir bo'lib qolmasin. Yelkam bo'shaydi, bilasizmi? 5-6 trek yozsam yelkalarim, boshlarim, og'irlari qanaqadir shundoq ketib qoladi haqiqatan. Chunki ijodda chiqarmasangiz, qayerda chiqarasiz o'zingizni? Ichingizdagi tashvishlarni, boshqa narsani, chunki psixologik tarzda ham juda
seriozli narsalardan biri. Demak, shu mana loyiha tushdi. Yana dasha ichuraman. Hech narsa bu narsa bilan qila olmayman, chunki shunaqa bo'lib qolgan hozir. Kimni yomonlamasangiz, nima yo'q, yaqinda mana shunaqa katta strashniy bif bo'ldi. Ikkita bloger protiv весь Uzbekistan. Ta. Butun O'zbek ikkita blogerni qaray. Ma bo'ldi, hozir hech kimda esda yo'q. O'zligi bo'l, umuman hech kim esda yo'q. Esdan chiqyapti. Endi tushundingiz-ku? Ma uje esimda yo'q nima bo'lganini, qaysi so'zni ishlatilganini, hokazo. Yo'q esimda bu narsa. Ey, bu normal holat. Bu hamma xato qiladi. Odammiz, to'g'rimi? Xudo ko'rsmasin, ertaga hozir gapirib qo'yishi mumkin nimadir Nito. Odamman, odammanman, realni. Ertaga menga kelib kimdir, Shokir. Yomon qilding debsa, yo'q, nimani deyman? Esimda yo'q chunki. No, ochamiz, yozamiz, sekin, uqti, bu narsa haqida gapirish mumkin emas ekan. Hozir ham mana tema bo'ldi. Men esimda bor-da, imenni shu temani deb bitta narsamiz katta blokka tushgan, bir oy chiqarganmiz. Imenni mana shu rovni birga bir mana shu so'zlarni deb, tushundingiz endi? Imenni shu temada blokka tushganda video, ikkin bir oy ichida tinivoydan chiqib zo'rg'a 2000 просмотр сторис, прикинь, посты тегида там 300 лайк. Нимада кайсы сахифамда болган? Минималим удамы? Да. Просто канакадыр. Янада чеккасыны чеккасы да сал туртып өтүп кеткенбиз. Чиңиз темасыны. Вуй дедим, энди у ям ана Инстаграммы кызыган колу болар экен. Под горячую руку попадаешь, когда вот так подряд. Bitti-bitti-kita naqa bo'lsa, уже прям просто на ровном месте это, понимаешь? Теневой бан страшный нарса. Да. И шунчунам, мен ойлашымча, мана критичный темалар бар, оша критичный темаларга теймадимы, одноклеточный еп қояды. Деп қояды ва ертеге эстан чыгарып, башқатан ана қылады. Көрүшү баштайды, чүнки и узур. Ростан хам ам ижод тарафлама унақа йо'q де ҳозир. Масалан, ўзбекларга қийин ҳозир. Aynan o'zimizni aholiga, o'zimizni o'zbeklarga qiyin. Negaki bizda kontent kam. Katastrofik darajada kam kontent. I hozir например, kimdir podcast boshladi, video qildi, u qildi, bu qildi, xursand bo'laman. Ura! Konkurentsiya deyman. Bosilik, zo'r bo'lar edi. Bizga mazza-ku, kontent qancha ko'p bo'lsa, shuncha biz bir-birimizni pulsimizni o'chab turamiz-da, tushunasizmi? O'zi nima bo'ladi shaharda? Chunki yangiliklarga O, men bu qipti, men bu qipti deb. Yangiliklarga uncha-muncha ishonib bo'lmaydi, negaki yangiliklarni o'zimiz parod qilganmiz. Har bitta digest mana yangilikda bo'ladi-yu, hammasini o'zimiz parod qilganmiz. Nimaga deysizlarmi? Nimaga? Hozir tushuntirib beraman. Oydinlik kirdi. Oydinlik kiritamiz. Bizga eng qiziq narsa nima? Mana hozirgi abiyulanganlardan hokim kelib gul ektirdi. Mahallaga yoki Mamutda avariyada 4 ta odam o'ldi. Achividniy javob. Ideme organizatorlar ham bu yangilikni kamroq ko'rsatib, bunaqa bu kabi yangiliklarni ko'proq ko'rsatib. Bunaqa yangiliklar ko'paygandan keyin siz kirishingiz bilan o'ylaysiz, butun dunyo stress, butun dunyoda odamlar o'lyapti hammasi va sizda anxiety, panika, trevogalar paydo bo'lishni boshlaydi. Siz o'ylaysizki, shu butun dunyo hozir juda ham stressful joy, umuman qaraganda qiyin, yashash qiyin. Yo'q, shu savol bor edi, ya'ni ijozingizga ta'sir qiladimi shu narsa? 100%. 100%. Mana shuning uchun umuman men bu yangilik, Euronews, o'zimiz ayni boshqa narsa ta'sir qiladi. Bitta ham kanal yo'q, shunasmi? Bitta ham kanal yo'q. Qanaqa ko'rinish ta'sir qiladi? Konsertlar yo tadbirlardan oldin juda ham katta hayajonlanaman. O'ylayman, qak nimaga? Butun 40 ming, 50 ming, 70 ming odamga chiqqanman men sahnaga. Vashe, mana qilib. Qak men hozir mana bu qanaqadir to'yda chiqolmayapman. Nima qilaman? Takoy, bosoladi hayajon. Keyin chuqur nafas olib, o'zimiz praktikamiz bor, biz bilamiz, hidrejon. Treklaringiz yozilishiga ta'sir qiladimi? Da, agressiv nimadirlar paydo bo'lishi boshlaydi. Paydo bo'ladi. Agressiv treklar paydo bo'lishi boshlaydi. O'zingiz sezmagan tarzda. Lekin chiqarmayman, lekin chiqarmayman. Men bilib qolaman, chunki o'zim anglashim juda kuchli, xudo shukr. Juda ham kuchli o'zim anglashim. Bu narsani ustida yillar mobaynida halitdan mana ishlayapman, haligacha ishlayapman. Mana hozir o'zingiz bilmay qolib, bizani bitta savolimizga teginib ketdingiz. O'shani сразу beraveramiz. Mana to'yda chiqmayman deyapsiz. Ya'ni to'yga chiqishdan oldin hayajonlanaman deyapsiz. O savolimizda bor edi, savollarimiz orasida. To'ylarga doimiy tarzda reperlarni chaqirishi hozir odatiy holat bo'lyaptimi yoki hali unaqa ommalashmaganmi bunaqa holat? Qiziqdi, masalan, men har doim qaysidir to'yga borib qo'ysam, va konsta chiqsaydi, va Shokirak chiqsaydi deb anaqa xohlaydi odam. Maksimal o'zbekcha to'yda reper ko'rmaysiz. Albatta. Shu narsani ustidan ishlayapmiz. Nafaqat o'zimiz tarafdan, balki treklarni ma'nosiga boshqa narsa qilib, endi boshqa ham bilmayman, kimdir uchun juda zazor to'y.
Men uchun maza qiladigan joy. Men u yerda gipotezalarimni tekshiraman. Qanaqadir trek qildim. Открытый микрофон. Qanaqadir trek qilib, uni ozgina remix qilib, musiqa qarayman. Qani, men bu qanaqa yirkan? Bir xillarda realni mana 4 ta to'yda zo'r qildingiz-da, 5-chi to'yda kelasiz-da anaqa o'tirishadi. Siz bunaqa narsaga ham tayyor bo'lish kerak. 4 ta to'yda siz legendasiz. Meni bayram shogirdim ham naqa bo'ladi-da, tushundingiz? 5-chi to'yda? Birchon bu kelin. 5-chi to'yda mana naqa so'zni qaytaradi-da, mana o'tirib, o'qadam yemaydi. Lekin mana shunaqa qaramaydi-da sizga, tushundingiz? Keyin boshqa trekdan tamom etadi. Unga kamera qarab turgan bo'ladi, chunki yashagan haddingda noshma u kattalar chiqib o'ynamaganiga yoshlar haqqi yo'q chiqishga. Shu narsa bor. Tushundingiz? Shu shunaqa gipotezani tekshiramiz, bo'lsa faqat lablarga qarab, a, bo'ldi, всё работает, всё хорошо, просто ota-ona bor. Ramkasidan chiqib qoldi. Demak, yo qo'shig'i sal ota-ona bobroq qilish kerak, tushundingiz? No, unaqa poddavatsa qilmayapmiz. Zadni berish yo'q, sekin-sekin o'tdan-butdan o'rganib. Lekin to'y bu juda zo'r joy. Har tomonlama. Bizda boshqa plashatka yo'q. Har kuni qattadir o'zingizni gipotezangizni tekshirishga. Gipoteza deganda mana qanaqadir g'oya paydo bo'ldimi? Uni endi sekin ishlaydimi? Qanaqa bo'ladi? Ichib ko'ringlar-chi, shirinmi? Zo'rmi? Ras qilib ko'rasiz. To'y o'z joyi, lekin mana Sharif aka bilan to'y desam. Endi narsaga yuboramiz o'zlarga. Men qara shokir. Sen uyaltırma mı? Uyaltırma. Ola uçun kop narsa tabu. Oza cüde siyasi deydi ma? Da? Politiçiski. Konst da cüde politiçiski insan. Yani kaygıradılar bu arada. Konst da hakim buluş gerek. Kaysidir, kattıdır, kaysidir joyda hakim buluşları. Şimdi ne sekin sekin endi hozirgi hokimlar zo'r, ko'z tegmasin, вообще молодец, har to hozir anaqa narizga qilib ni to'xtib. Hozirgi hokimlar chotki o'z demoqchi bo'lgan, qanaqadir qo'shimcha rayon bo'lganda bizda o'shga hokim bo'lib tushsa zo'r bo'lardi. Chunki u как раз men mishlenyalari hokimda, tushunasizmi? Toshkent shahar rep tumani. MC'lar ko'chasida restoranga boraman. Ashma. Tushundiroldimi? Underground mikrorayoni. Da, yaxshi. Freestyle shop. Vay, to'xtatmaylar. Yo'q, ketyapti. Men shunaqa narsaga hozir qiziqqanman, repdan chiqarishga harakatdaman. Bir xil reperlar popga o'tib ketadi, bir xil blogerlar reper bo'lib ketadi, lekin hammaning etapi bor. Boshida mana repga kirayotganingizda siz o'ylaysiz, rep bu zo'r, rep bu qizli, rep bu soqqa yo'q. Rostdan ham bor narsa, yosh bola payt shu narsani o'ylaysiz. Mana men mahallada zo'r bola bo'lib qolaman, u yo'q deb. Keyin rostdan ham mana ko'p tadbirlarda chiqib, xizmat qilganingizdan keyin sekin boshqa narsani tushunish boshlaysiz. Demak, siz she'riyatga aloqangiz bor endi. She'r yozvasiz va bu she'rlar sizdan keyin qoladi. I javobgarlik paydo bo'ladimi? Siz o'zingizni qo'shiqlaringizni undan ham tushunarliroq qilishga harakatda bo'lasiz. Va repdan shu narsani deb o'zi sekin odamlar chiqib ketadi boshqa narsalarga. Pop repga deylik, pop hip-hopga. Demak, sekinroq so'zlar aytiladi. Masalan, menda hozir juda ham katta chopping, har bitta trekda chopping. Sabada pamana pamana tamana kapana mana. Sabana pamana tabada buni, например, 50 yoshli odam va 50 dan tepada odam umuman hayotida tushunmaydi. Slow-mo qilsan ham tabana taba bu chunki uni vibratsiyasiga umuman to'g'ri kelmaydi. U uchun boshqa valna. Va hammaga yetsin, hamma tushunsin desiz. Manetaman pacha parperaro. Bana, uje, bari bir 55-ga chiqardik hozir, tushundingiz? 60 qilaman desam, san, man, da, fara, para, pa. Mana uje 65-70-ga chiqib qolamiz, tushundingiz? Endi eng qaridan eng yoshigacha. Fara, para, ta, pa, ta, ra, ra, ta. Na. Tushundingiz? Qancha kam so'z bo'lsa, shuncha katta diapazon bo'ladi. Bu hozir birinchi podkast bo'ldi, minimum so'zlar, maksimum ovozlar, hamma bir-birini tushundi. Tushundingiz? Qancha ko'p so'z bo'lsa, shuncha katta diapazon bo'ladi. Va shu yerda ham xuddi shu narsa. Masalan, podkastda yoki qanaqadir vlog qilamizmi, tendensiyani ko'rdim-da, qancha tez gapirsangiz, shuncha yosh auditoriya bo'ladi sizda. Birkin, hozir TikTokga kirib qolsam, lekin kulasalar bor, TikTokga 2 haftada bir marta kirib qolaman bilmasdan.
lanchda ana VPN yo'q. Yana VPN yo'qilishini kutaman-ku. TikTokga kirsam, padishi deydi ana qilib. Bir oyda bir marta kirsam, katta gap TikTokga. Lekin mazza qilaman TikTokga kirsam, rostdan. O'tda shunaqa zo'r filtr qilib olganmanki, faqat menga yoqadigan kontentni mana shu eng shirinidan ochib beradi. Biz masalan, tam qanaqadir yangi motor detallari chiqdi. Plus plus plus. Ranida tam zondan yangi variant chiqdi. Yoki qanaqadir nutq-notqlik bo'yicha ustoz ingliz tilida katta bir podcast 5 daqiqa ichiga tiqib, tap-tap etib tashlagan. Instagramga qaraganda, lekin TikTokga yaxshiroq so'zlash mumkin. Xilma-xillik ko'proq. Anaqa lentasini aniqroq qilib so'zlash mumkin rostdan ham shu eng shirinini chiqarib berish uchun Instagramda qancha so'zlamasangiz ham baribir kimdir yolg'on rasm chiqib qo'yaveradi baribir. Instagramda ikkita yo'li bor. Ikkalasi ham kir yo'l, grязь deyli. Birinchi yo'li bu sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun katastrofaga olib chiqadi. Masalan, men agar 20 daqiqadan oshiq Instagramda lentani listat qilsam, xuddo ko'rsatmasin. 20 daqiqadan ko'proq, всё, уже 201-202 reelsim qanaqadir yosh bola 10-chi etajdan tushib ketadi. Qanaqadir avariya olib bir bola, tushundingiz? Yoki naoborot. Bundan oldin ras o'shunaqa katastrofani o'rniga qanaqadir qizlar paydo bo'lishni boshlaydi. Takoy kiyimlarda, o-ho-ho deb nado. I wanna give it like papa. Bir bola videolar chiqib. Hold it up. Out of topic kulgili narsa deb beraman. Out of topic umuman. Haligi men ana wildlife haligi har xil National Geographic o'xshagan kanallarga obuna bo'lganman-da, prost hayvonlar haqida videolar. Prost ham hayvonlar haqida videolar. Shu Swolch kanali katta bo'lgani uchun qanaqa reklama sota oladi? Faqat o'sha anaqa stavkalar sota oladi. Yo'ki, sizni ko'rdingizmi? Yo'ki, Fox Canary o'lganini ko'rdingizmi? Eng zo'r to'xtang, to'xtang, ushlab turing. Bilete bol, eto bol. Fox Canary kim edi? Sahifa u ham shunaqa chiroyli joylarni topadi, rasmga oladi. Daraxtlar, tushundingiz? Tog'lar, u yoq bu yoq hududlar chiroyli joylarda shunaqa mazza qilib obuna bo'lib, izbirniylarni izbirni saqlanib turib, zakrepda turibdi-da, ko'rdingiz? Bir payt chiqdi-da videosi. O'tib qotdimi? Takaya grязь. Qanaqa o'tib qotdi? Cholkontla pastda. Внизу какая-то реклама. Vay, dedi. Faqat muxlislar. Prikin, yalang'oyosh qiz deb. Shuna, ya'ni mana mana shuni aytib bermoqchiman. Ну, прям вой dedim. Mana shuni aytib bermoqchiman. За что ты так со мной dedim. Bitta shu sahifa edi. Wildlife degan kanalim bor. O'sha zo'r-zo'r haligi hayvonlarning videolari turadi. Fox Canary degan kanal emas, boshqacharog'i. O'shanga o'xshagan. Ular shu orqali pul topa oladi faqat. Ya'ni yalang'och qizlarning videosini qo'yadi, tegdi reklamasi bo'ladi. Menda o'sha ham Mende ham zakripti turgani uchun Instagram bir xildi. Ras hocama birinchi bo'lib chiqib keladi. Xijolat bo'lib ketaman, atrofimda odamlar turibdi. Birinchi chiqib kelgan narsa shu. Bunda profilga kirsanglar, o'sha hayvonlar, wildlife profiliga kirsanglar, hayvonlar, qizli-qizli, hayvonlar. O'sha yana parallel bo'lib targetga berilgani uchun birinchi bo'lib chiqib keladi yana. Men prem men akkauntlardan xuddi shunaqa prem zo'r qanaqadir masalan stand-up-larni eski stand-up-larni kesib chiqib, sizga prem 1 minutlik qo'yib chiqqan profillar bo'ladi-da, aynan yubor yozuvida. O'zim stand-up bilan shug'ullanishni boshlaganimda, o'sha ko'rib chiqib boshlagan eski komiklarni, ham Instagramga kirsam, davay shu tursin dirdim-da. Xuddi shu aytgan tema. Ketyapti reislar, tam yaxshi-yaxshi o'sha Chappelle, Kevin Hart, boshqa komiklarni qo'yishadi. O'rtada kesatganda o'sha faqat muxlislarni reklamasini qo'yib, tirik qolishadi shu bilan. Eng yomon ko'rgan narsam mana hozir imin IG'da. Eng yomon ko'rgan narsam bu rostdan bir zo'r video, yana Swolch biladi-da, chiroyli tog' yoki oblaka, tam tushunishdan osmon, quyosh bo'layotgan joyda qanaqadir zo'r video qo'yadi, itegida sekin anaqa aylanib turadi. Bir bola bit. Nima deb? Shunaqa qo'ygan bo'ladi, to'g'rimi? Ha, shundan umuman hech qanaqa himoya yo'q-a, masalan, siz ham masalan bu klip chiqarsangiz, klipingizni istalgan payt qaysidir public o'g'irlab olib, anaqa ovozimni yuklab olib, ovozimni iskussiy intellekt orqali ishlatib yuborgan. Prikin, hali ham sulashyapmiz. Bestalk, umuman bestalk. Voshim, kimga qanaqa qilish? Hayronman, menga yozishyapti. Okay. Yaxshimi? Jinnimisiz? Okay, da, qanaqa qatta eshitilyapti robotligi. Da, o'xshaydi ovozimga, lekin come on, o chem idet rech? Bunaqa narsadan himoya yo'q. Nega
himoya yo'q rostdan ham, chunki mana masalan hozir ko'raman Instagramda ba'zi bir shunchaki sun'iy intellekt orqali yasalgan qanaqadir fantastik kadrlar bir-biriga ulab ketishyaptida, "Men bu kinoni hali ko'rmagansizlar" deb qo'yib yuborishdi. Odamlar, "Voy, nima kino ekan, nomini ko'rinib turibdi sun'iy intellektda yasalganligi. Shundoq bilinib turibdi." Odamlar sezmayapti hali ham deb, ya'ni hali ko'zi o'rganmagan odamlar bor, ular rostdan bu haqiqat deb o'ylayapti. Sun'iy intellekt bilan haqiqatni farqiga borishmayapti, hattoki ijodda ham va odamlar rostdan yozyapti, bu qatta bu qanaqa kino bu nomini yozvoringlar deb yozishyaptida. Va shunaqa odamlarga agarda sizlarni ovozinglarni sun'iy intellekt bilan o'xshatib nimadir yomon narsalar uchun ishlatib yuborishsa, hech nimani isbotlab berolmaysizlar. Isbotlab berishingiz uchun juda ham ko'p energiya ketib qoladi. Yangi kurs boshlash kerak o'zi umuman olganda. Hali hech kim qilmagan. Men o'ylashimcha, biz hozir bu narsani o'ylab topamiz va biz shu narsani birinchi bo'lib qilishimiz shart. Masalan, men bu bilasizlar, tarqalib ketgan Alisher Usmonov, Zafar Hashimov hammasini videolarini yig'ib razbor qilishimiz kerak. Kuchli razbor. O'sha razborni targetga qaysini yemsan? Shtuku baksa. Virtual xavfsizlik. Shtuku baksa zaking. Nima boshqalar qilmayapti? Davay biz qilaylik bu narsani. Video olamiz, tayyor mashti planshetni qo'yamiz. Mana bu Alisher Usmonov emas. Nimaga? Yoqamizda-da, u yerda iskajeniyalar boshlanadi. Assalomu alaykum. Hozir pul olamiz. Endi menga pul tiking. Люди же ведутся. O'rgatamiz bu, ularni ovozi emas. Alisher Usmonov asl intervyusi. Bugun sizlar bilan mashina. Yusuf mashinasini ko'rsat, oddiy qanaqadir premyerlarda, oddiy premyerda qilib, oddiy nima deydi? Premyer Pozbekski. Misol, oddiy misol qilganda, biroz ko'rsatib, sekin-sekin uni o'rgatib xavfligi shundaki, ya'ni afsuslanadigan tarafi bizni mana shu kursi hozir mana bir haftadan keyin chiqarsa ham taxminan bir oydan keyin sun'iy intellektlar yana ham rivojlanib ketadi va man ular yo'q bo'lib ketadida. Biz ularga darsda ko'rsatdik. Bu ham cheklarni ko'rib chiqayotgan bo'ladi. Faqat mana shu deganimizdan keyin odamlar haqiqiy yangilangan fake ishonaveradi keyin. Shunaqa darajada galochka xohlardim. Chani. Mam, sizda bor hozir. Ha. Shunaqa darajada galochka xohlardim. Bir payt hech qachon hech kim meni skam qila olmagan, ishonasizmi? Bir dollarga skam qila olmagan hech qachon. Aql bor menda deb yurardim, chunki biz butun umr savdoda yurganmiz. Aynan hozir mana diktovka, musiqa har doim bo'lgan, lekin butun umr savdoda yurganman. Men eng qiziq narsa shu, kimdirga nimadir sotib berish, tushundingizmi? Interesting. Har xil mahsulotlar, yo. Savdo yurgan odam skamni prashivka darajasida tushunadi. Qachon sizni hozir aldashmoqchi? Qachon hozir sizni kimdir? Kilometr oldin hidini sezasiz. Bundan zo'r etib bo'lmaydi, rostdan gap bo'lishi mumkin emas. Da. Bir payt raz yozyapti bittasi ingliz tilida, sahifasida 300 mingta podpishchik, o'zini galochkasi bor. Yo bro, qilib bera olaman. I think you can get that blue badge to the chatam. Ma, okay. Xo'p, nima gap, brat? Yaxshimisan? Deb inglischa gaplashyapmiz, o'g'ri gaplashyapmiz, bir payt aytibdi. Avansi bor dedi, tipa. To'lash kerak. $200. Men takoy, yo'q, qizdi, ammo paydo bo'lsin, men ko'rsam, men ham obunachim ko'p, men qochadigan joyim yo'q. Xolasen, dan WhatsAppda yo Vimeoda anaqa aloqaga chiqamiz, gaplashamiz, o'tdi. Men senga rekvizit qilaman, qilib bersang bo'ldi. Men ZBS podkastda syomkada o'tiribman. Telefon qo'llaman, ana yozyapti. Mehmon qiziq. Ma aplikatsiya qo'yam, chunki galochka hal qilaman. Galochka hal qilaman. Sani sahifang har tomonlama to'g'ri kelyapti. Men Instagramda tanishim bor deyapti. Va loqmanda chiqdi. Hatto endi 300 mingta podpishchik bo'lganda axvatlarni ham ko'rasiz. Rasmlarda qanaqa layk balo battar. Yo, men o'yladim, zo'r, наверное, точно скам emas bu, 100% скам emas. Hatto ichimda nimadir do'o shokir tupoy. O'zim so'qotdim ichimda, lekin tipa yo, как не может быть, axvatlar hammasi zo'r. Bir payt xo'p dedim, to'xta, sen qilib bermaguningcha bir tiyin ham yubormayman senga dedim. Ili do svidaniya deyapman. И o'zimdan o'zim gordiman deyman, xudoga shukr, ana aqlim yetdi deyapman. И podkast bo'yapti biz. И man Instagramga kirolmayman. Menga Telegramdan yuboryapti video, obnovlyatsiya qilyapti-da, galochka menda paydo bo'yapti. Yana obnovlyatsiya qilmay o'chib qolyapti. Sen hozir pulini o'tkazsang, nasibda galochka ham qoladi deyapti. Shunaqa Photoshopmi, nimadir qilganda, programma qilgan, birki. И man rekvizitim tashladim. Man, короче, 100 tashlayapman. 100 tashladim.
он такой, раз как юз, я на юз таше, шунда фиксируется. Я говорю, тоқтама, қорқпама, уже юз таше, он сен, қотты бөлмәңгі, сан да Америкенді білмейді ма? Я говорю, йо-йо-йо, таше шкереді, шунда точно ішлейді, има, я на юз таше, бірге. Просто его қалым? Бірпейт. Yo de kazil. Bir oy mana ana shunga gaplashib yurgan. Hi, I'm good. Man, I don't know what's happened, but we have some issues. Tipo, patse bir oy man bilan aloqada de, prikin. Man pul berib olganingizdan keyin. Da, bir oy aloqada tipo, mahal qo'yman. Men hozir nimadir qo'yamiz, to'dasida ana ya gör, tak. Bir oy o'zimcha o'sha kunni o'sha soatida bilganman. Sezgansiz. Da, o'sha tushunganman. Qora dog' paydo bo'lgan mana bu yerda. Voy, yaxshi, zo'r so'z bilan aytdingiz. Qora dog' lekin men o'ylandim. Voy, neужели ты такой лох? Xudo ko'rsin, hozir mash podkast onam ko'rsa, shunaqa kalta. Agar o'zingiz tan olgingiz kelmayapti-da, lox bo'lganingiz. O'shanga haligacha ishonmayapsiz. Da, bir payt raz ikkinchi kun, uchinchi kun men aytaman. Men seni rekvizitlaringni, hamma narsangni provodaga topshirdim. Mandan topaman dedim. Nima bo'lsa ham topaman. И, короче, shunaqa vetka, shunaqa daraxt chizganmiz-a. Endi rovodi qilmadim, tanish bor, baquvvat, juda beli baquvvat tanish bor. Yerni tegidan top beradigan odam. И u aqshli odammi? Aqshli odam, mamnaqa daraxt chizgan bor o'zi ham. Mamutni qanaqadir yosh kursant, student bolani gaplashib un bilan uyoq-buyoq qilib, mamunaqa qilamiz, unaqa qilamiz, tushuntirmagan prosta. Men sandan perevod qilasam, bu yerda PayPalni bolalarga tashlasam, u yerda PayPal bor, uni o'tkazadi, unga o'tkazgani u o'tkazgan, ular har bittasi bir-birini tanimaydigan darajada. Короче, men o'yladim, tipo, men o'z kamera akulasiman, men eng katta pul bergan, men deb yurganman, deb-ki, u shunaqa abarotlar qilib tashlagan bratan ekan, o'zi ham gap bo'lishi mumkin emas. Birkin, endi hech narsa qila olmadim. Hech narsa qila olmadim. U shunaqa aytaman, u maksimum yo'qolib ketgan. Maksimum men bu mana shu yosh bolani nimadir qilsak bo'lardi. Tushunasizmi? No, u naravni emas, u ham yeganda. Tushunasizmi? Men shu bilan qop ketdi. Ha, ya'ni u bolani u boladan uni ham yana bir nechtasi bor. Ya'ni bu bolani ham kimdir kiydirgan, u keyin kimdir kiydirgan. Ya'ni kimdir o'sha bolaga ham qilib beraman deganda. Faqat men bu odamdan $200 olib bergan. Bu olib bergan. Da, yo'da uni keyin chiqib yuborishgan. Короче, har bittasi mana shu bir-bir bilan o'rnatib ketgan. Tushundingiz? Va, shu skamma kategoriyasi 10 dan 10. O'rtada turib berishdi bu shunchaki. 10 dan 10 skamma kategoriyasi. Eng qizig'i hali ham javob beryapti, kajob. Yozsangiz, marra o'lib ketdi yozasiz. Hali ham javob ber. Xabi bo'lma, hal qilish harakatidaman. Kamida 2 yil, 3 yil bo'lib ketdi, rechosi. O'sha narsa. Qaytarib bermaydim o'sha $200. No, lekin men uchun mana $200lik zo'r bitta dars bo'ldi. Tushundingiz? Tipo, men real roziman. Zo'r. Men shu roziman. Mana to'g'ri, men uchun o'sha payt $200 vashe katta pul edi, lekin galochka, tushunasizmi? O'sha payt endi juda vesi katta narsa edi po faktu. Gap bo'lishi mumkin hozirdan. Gap bo'lishi mumkin. Bunaqa darajada hali na bitta narsa esim keldi. Bir marta montajyorimiz noutbukini sotib otdi. OLX ham qatadir sotib otdi. Yo'q, kelgan, uchrashgan odam bilan mana sotib oladigan odam turibdi yonida. Montajyorimiz noutbukini olib kelgan. U odam podyezddan chiqqan. Ya'ni podyezddan qochadigan joy o'zini uyi, podyezddan chiqib tushyapti. Montajyorimiz noutbukini beryapti, u hozir tepe chiqib uyimga chiqib chiqay, olib kelaman degan deb pulni. Podyezdga kirib ketgan. Raz 20 minut o'tdi, yarim soat o'tdi. U yo. Ibrohim, montajyorimiz o'sha payt podyezd kimdo kirib qarasa, podyezd nar tarafdan ochiq ekan. Skvozni. Taksistlar ko'p etib berardi oldin shunaqa narsani. Prikin u gal endi shunaqa taksistlar bor, bilasiz. O'tirishingiz bilan, короче, кеше кетдим. Все, qiziq, zo'r, taksisti людям же дейди. Анака ismingiz bilan, Shokir, короче. Oldin ko'p taksida yurardim, вообще mazza qilib taksida yurardim, baro. Boshqacha. Men hozirgi payt ko'p taksida yuraman, chunki qo'rqaman. Shunaqa urvin bo'lganman, что уже shunaqa darajada bo'lganmanki, что o'tirib, okay, qaray, mana qanday. O'zim chunki taksisi juda qiziq odamlar bor. Haliga birinchi taksist bilan A deb boshlagan bo'lsangiz, ikkinchi taksist bilan B deb boshlab ketasiz. Bitta dialog ikkita taksistga bo'lib olgan bo'lasiz. Asosiysi chiqarib olsangiz bo'ldi. Men nega taksida ko'p yurardim? Azgina anaqa istoriyaga qaytsak, o'zi Milli Malimo, Shokir, nima bunaqa bo'lgan.
ko'p avariyaga uchardim. Ko'p. Men ham shu. Biz g'onchikmiz. Rosa katta kompaniya, butun mahalla g'onchikmiz, ishonasizmi? Shunaqa strashniy haydi. Racer tumani. Racer tumani F1 mahallasi u yo'q. Juda ham strash. Ham yaqin va eng yaqin o'rtoqlarim hammasi g'onchik. Hammasi nechtasi o'tib ketgan. Tushundingizmi shunaqa variantda? To есть yomon. И rus tilida treklarimdan uncha ko'p prem hit bo'lmagan, lekin hit bo'lganlari o'shanda musiqani ta'sirini bilganman-da nimaligini. Eng hit bo'lganlari eng zararli bo'lgan treklarimda. Menda Shashki Tashkent degan qo'shiqlar bor. Haldan ham уже площадкалардан ko'pidan o'chirilgan, lekin o'zi bor narsa. Uni 5 ta seriyasi bor va har bitta trek shaytonlik de sizni. Agar o'sha trekni haydaganda, mashina haydayotganingiz yoqib olsangiz, umuman sekin yura olmaysiz. Bilmayman qanaqa shunaqa. Shunaqa connect bo'lganki, shunaqa yozilganki. Ta'sir. Da, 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 da. Umuman sekin haydaymiz bu trekni. Ana shuning uchun Tokyo deyu ya. Ya, u to'g'ri, zo'r premier qildingiz, lekin bu detskiy sad bor-u. O'tdi o'sha trekni o'zi shaytonlik de sizni, panastayashimi. Shundoq pap urib qo'yadi. Energiyasi polni boshqa joyga ulavoradi i qachon to'xtatganman. Boshida menga ham pafanoku, men 20 yosh bola, meni treklarim butun mahalla eshitdi, techa o'ris bola hammasi ganet qotdi, zo'r-zo'r mashinalar, Mercedes, BMW, Uyobio, Toyota, nima duos. Ima o'ylardim, tipa men krutoyman, men zo'rman. Lekin videolar boshlandi. Tipa, men avariyam. Mamnaqon. Qum de mashina ko'rsangiz, qum qolab turibdi-da. Brat, sani trekini eshitib, davdalasini chiqardim, nima deyapsa, mashinaqa narsalar-da. I, короче, bir oyiga 10 ta video mashinaqa. Qo'li singan boshqacha balnitsadan brat, patvoy trek razbilsa, kap qilib aytyapti. Tipa, anaqa emas, tipa, vot sam, mara, sani deb boshqa kap qilib aytyapti-da, prikin. Ima boshida sezmayotdim. Imanam, mana tipa, malades qilib, ajnoqa kutardim-da, yosh bolamiz, nima deysiz? Keyin yetib borishni boshladi, sekin-sekin. Nima, bilasizmi qachon yetib borishni boshladi? Mana kafeda, restoranda o'tiribmiz-da, i bolalar kiryapti-da. Ye, san ku anu Shashki bra, Shashki sanmi? Tudasida, ha, yur ko'rsataman deydi-da, o'tqizadi. Nechta mashinaga o'tirgan bo'lsam, o'sha hammasida urushganmiz. Anu, stalba, zabor, ariq, boshqa mashina, pishxotkada, aslida nechta mashinaga o'tirsam, meni trekim yoqadi, obязательно dabdalasini chiqaramiz. Siz ham mashinadasiz. Men mashinadaman, tushunasizmi? I tipa yoshlik paytida biz anaqa narkoman, parkoman emasmi, anglash bor edi, lekin adrenalinni endi qiziqish. Hamma go'nshik u yo'q bu yo'q. Bitta. Yo, yetmayman uni. В общем, i bitta strashniy avariya bo'ldi, men bilan birga. Men o'shanda yetib borgan, to'xta. Shunchasida yetib bormagan. На 26-й раз. Больше, намного больше, брат. Намного больше. Hozir hazillashib 26-chi marta desam, undan ko'proq bo'ldi. Undan ko'proq, ancha ko'proq. Undan ko'proq. Undan ko'proq avariyaga tushganmisiz? O'zingiz go'nchik bo'lganingizda shunaqa, brat. Oxirgi avariyada rostdan ham zo'rg'a tirik qolganman. Realni zo'rg'a tirik qolganman. 26 ta avariyadan ko'proq avariyaga tushganmisiz? Детский сад, тоғы. Новичок рақамлы. Хоп. Все, мән жим отырам. 26-й аварияда 2-й трек язылған Шашки. Шашкиның 5 тасы бар. Чонасыма, оны хазыр, енді, яқшиям ке, өзбетінің чүмейді бұ балы. Олар хақыда гәпір бір омызы, шүнчін уверен айтып таша омма. Олар ям кімдір типі балылары, я бе тако, бақуат, бақуат, гоншиклы. Ой, ну, в общем, и шынақа болды ки, men o'yladim, что boshqa umrimda o'zimni obunachimni mashinasiga o'tirmayman. Umuman obunachimni mashinasiga o'tirmayman. Все. Tormoz, tipa, menga yetardi. И o'zim dalshi shunaqa samolyot qilib yurardim. Но, bilasizmi, siz samolyot qilib yurardim nima degani? Sovu, a? Samolyot qilib yurardim nima degani? Siz har bitta patokda oynalarni o'lchashga berilib o'rganib olasiz bu narsani. Qaysi joyda, qaysi ko'rinishda, qaysi apparatda aynan shu joydan chiqa olaman yoki chiqa olmayman. Nimadir bo'lib qolsa nima qila olaman? Yo'q qila olmayman. Va shu situatsiyani bilganingizda sekin mashinangiz samolyotga aynaladi. Va hamma 40 ketayotgan joyda 160 qilib ichidan o'tib ketasiz. U maksimal tarz, maksimal. Bu juda strash narsa. 160 ga uncha munchob chiqishmaydi. Gruziyada ko'proq chiqishadi. Gruziya eng katta shashkistlarning anaqasi bo'ladi. O'tdi turgan patokka 100 ga kirib keladigan bolalar ham bor. Ispokoyni tippi tirik qirmasdan, bokovoy tegmasdan olib chiqadigan bolalar bor. Shunaqa samolyotchilar. Bizda bunaqa odamlar ko'p, juda ham ko'p, juda ham eplab bo'lmaydigan darajada, особенно kechqurun, bizani samolyotlarimiz yaqinlashib bo'lmaydigan darajada kuchli, lekin ularning ichida tajribasi yo'qlari ko'p.
Tushunasiz? Va ular eng qo'rqinchli. Ular odamlarni nasmert anaqa qilib ketadi, boshqa narsa bo'ladi, tam upravlaniyani yo'qotadi, boshqa narsa bo'ladi. Lekin nima deydi? Har tomonlama o'zi 100% noto'g'ri narsa. Po факту, как есть, noto'g'ri narsa. Qanchalik professional bo'lsang ham, qorong'idan yugurib chiqqanda hech narsa qila olmaysan, po факту. Bir xillar bor. Chorahada bilmagan, kechqurun odam charchaydi. Qizilli chiqib ketadi, bilmasdan, bilmasdan. Spetsial abotda bu 200 ketayotgan bo'ladi. Shunaqa strashna avariyalar ko'ramiz, shu qo'rqib ketasiz-da o'zingiz ham. Uy. Deysman, xuddi shu chorahada, xuddi shu skoristda kecha o'tib ketganman. A hozir o'tdi, Lacetti talbani quchoqlab olgan. Tamom, yo'q odamlar, всё, tamom. Chunki oqib turibdi. Всё. И undan keyin do jiz qiladi nimadir. И bosayotganingiz sekin titrash boshlaysiz. Oxirgi avariyamda mani o'zim ishchim, men 10 tarafda o'tirgan podlokotnik bor mashinada. O'sha podlokotnikni sindirib, kamarini uzib, mani ustimdan o'tib ketib, bu yoqqa chiqib ketgan. Tushundingiz? To'y shunaqa darajada bo'lgan. Davlatga pachti 8 ming dollar anaqa qilganmiz. Shtraf. Da, chunki hamma narsani yig'ib chiqqanmiz. Asfalt, zabor, svetofor, ostanovka, pastan yomg'irda ketayotgan joyimizda yashagim keldi mana. Tushundingiz? Mashinam sekin chapga ketish boshladi. I просто qo'yib yuborganimda salbaga kirib ketardim o'sha skorostda. Ama o'nga olib qochdim. Hech kim yo'q joyga o'nga olib qochdim. Endi mashina bam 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 qilib hammasini yig'ib chiqish boshlayapti. Men tushunaman. Men anaqa spokoynman, men tipa ko'rganman ko'p narsa bunaqa. Bunaqa narsani ko'p ko'rganman, etakoy tak. Eng glavnisi podushka ochilmasa bo'ldi. Hammamiz yaxshi bo'lamiz deb urganman. Tushunasizmi? Men anaqa sakrab, men bo'ynim 2 marta bunaqa buyoq tarafga, buyoq tarafga bo'lib Ama en asosiysi mana shunaqa deb keyin bir payt ishchim doq qilib qaytib kelyapti deb qo'ydi. Uqdi. Kamarini taqdi ku bu. Men anglash 100% deman. Tushunasizmi? Men uchun bu oddiy narsa tipa, tushunasiz? Lekin bu safar gonka qilmadim. O'zidan o'zi shunaqa deb. Tushunasiz? Unaqa tez kelyotganim yo'q edi, tushunasizmi? I. Okay dedim, tak. Endi chiqish kerak. Mashina tutayapti. Yonish boshlayapti sekin. Tushundingiz? To'rtta eshik anaqa ochilmayapti. To'rtta eshik ochilmayapti. Anunga tomon orqadan chiqish kerak desam qana qilibdi chiqib oldi mashinadan. Chiqib olsa talpa, odam yig'ilib olgan, hammaga qiziq. Bizani chiqarishga ovoradi. Biz chiqib bo'ldi deymiz, yani qonab turamiz ko'chada. Chiqib bo'ldi, to'xtadi. Yo'q, chiqarish kerak odam. Men haydovchiman. Kok deyapti. Tirilmasan, atam motor mana bunaqa ochilgan. Tushundingiz? Korobka 3 ta joyida to'kilib. Короче, mashina yo'q. Umuman yo'q mashina. Kok deyapti. Qachon bo'ldi qo'lqa? Aytmayman. Okay. Qaro, endi uydagilar baribir ko'rib qolsa, tinchlik kerak. Shunchasi. I ras, deyman. Danu nahir deyman. Danu nafik, nima qilib qo'ydim? Mana anaqa chiqqan parkovkada bitta mashina. Parkovkada biz avariya bo'lgan joyda parkovkada bitta mashina Captiva turibdi. Orqasiga mana bunaqa g'ish kirib olgan. Biz mana bitta zaborlarni buzdiku. G'ish udar bo'lib orqasiga tiqilib ketgan. Tushundingiz? Ima noko'raman, qilingan ishni ko'raman-da. Imno qarab, zato tiriman deyapman-da, ya'ni qonlarim artib boshqa narsa qilib zato tirik qoldim, to'g'ri qildim deyapman-da o'zimga. Stalbaga kirib ketmasdan o'nga olib qochgan. Chunki odam yo'q edi, qachon ish qo'y, svetofor. Odam yo'q edi, mashina yo'q edi. I как раз на iloj shu narsani qilib yubordim. Tax kirib ketib, dabdalasi chiqib keyin bir paytdan Captiva qaraman deb bilding dedim hozir. Bu okam ham bir payt o'ris bola chiqyapti. Tushyapti mashinasi yoniga kelib, mundoq hamma narsaga qarab yaqlashmadi bir-birimizga. Mundoq qarayotdi, mundoq qarab g'ishchi sekin mundoq chiqaryapti. Eshikni ochib, yopib, zavod qilib ketyapti. Birking. Ishtimi demasdan, shundoq ham уже проблема ko'payib ketdi bu odamlarda deb. Murosh kerak qo'l. Vuy deyapman deb o'zimga. Wow, ano, be kind. Be kind. Wow, wow dedim de. Adamga telefon qilaman, adad olaman, mana shunaqa situatsiya, o'zim tuzuman. Brigada kerak, adam strategist bilan shug'ullanadilar, rosa yaxshi tushunadilar. Aeroportni qurib yurgan paytlar o'zlari. Rosa kuchli odam. Adad olaman, ertalab brigada kerak bo'ladi. Tez kelib o'zimiz qilmasak, chunki bu prezident rasasi tipa. Hozir agar bu gaygacha borib boshqa narsa bo'lib, yob-yobib ketsa, men dabdalam chiqadi mana. Bo'ldi, davay, 6 sekund xalqlamiz. Ertalab kelamiz, ideal. Zavod qilgan, birking, zavod qilgan. Xuddi hech narsa bo'lmagandek. Ima chuvaman bo'ldi. Ana endi yeyganim yeyman deyapman. Tushundingiz? Sud, mut, yob-yob bo'ldi, lekin hamma joy rozi qilib, hamma joy idealni qildim. O'zim uchun ham qanaqadir bir dars bo'ldi-da. Tekis joydan mana shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Tekis na ravnom mesti. Nima qilsang ham, qilmasang ham, baribir mana shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Vot. Men o'yladim, tipa eng yomoni nimadan bo'lishi mumkin? Men kimga nima nito qildim? Birinchi o'ylagan narsam. Chunki shuncha ishoning
shunaqa qo'rqinchli haydirdik, hech narsa bo'lmasdi. Bo'lganda ham bunaqa darajada bo'lmasdi, tushunasizmi? Bu yerda tekis joyda mana shunaqa narsa bo'ladi. Men 100% kimdir yo'ldan o'tganman deyapman. Qanaqa tezlikda ketayotdinglar unaqa qolib ketish uchun? Shunaqa, ishoning. Bunaqa tez emas. Kontrol oladigan darajada tez. Topma, to'g'ri, bombosh yo'l, nima sal baribir bosasiz, lekin kontrol oladigan unaqa darajaga olib chiqadigan tezlik emas. E, men o'ylayman, 100% men kimdir yo'ldan o'tdim. Palbo o'zidan o'zi bunaqa narsa bo'lmaydi. Yaxshi ham ishchim tuzu, hamma tuzu, men tuzuman, hammasi yaxshi. Ozgina bot-bot o'yin og'riydi, o'tib ketadi, fig'na. Bitta esimga tushdi. Baribir tirbandlikda siqiladi odam, stress bo'ladi, jahlingiz chiqadi, kimdir sizni chopsa, boshqa narsa bo'lsa, ko'proq margat qilib signal chaqirsa, siz baribir erkak kishimiz, jahlingiz chiqadi. Ha. I birma-bir sekin esimga chiqishni boshlaydi. Birking, men realni yo'lda men sal nito ish qilayotganim. Juda ham mana bundan bir hafta podrad kun ora, to'g'ri, cherizdan kimdir bilan ishga chiqqan. Kimdir mana chopgan, men mashinadan chiqarganman, urushamiz davay deb, yo bu yo deb, u xafa bo'lib ketgan, rasxod bo'lganmiz. 2 kundan keyin yana shu situatsiya, kimdir chopadi, boshqa narsa qiladi, tushunasizmi? I men yana agressiya bilan vashi yana so'kinish boshqa norozilik ko'paytirganman va bu narsa oxiri mana shu narsaga kelib chiqqan deb bilaman. Men o'zimga faqat shunaqa argument topdim. Как так? Men o'zimni endi Formula 1 go'nchigi deb hisoblamayman, yo'q, unaqa narsa emas. Tajribali haydovchi. Lekin tajribam bor, bilaman men qanaqadir vaziyatlarda bir xil men boshqa davlatlarda bo'lamiz, avariyani ko'rib kulamanda, bu yerda 3 marta nimadir qila olardim. Bu avariya bo'lgan joyda men 3 marta op qochib nimadir boshqa narsa qila olardim. Tushunasizmi, bizning tajribamiz bu. Lekin boshqa davlatda unaqa narsa yo'q. Men o'ylayman, tak. Nimadan bu narsa bo'lishi mumkin? Mashinam zarajeniy, motorlari qilingan, tormozni sistema yangi support qo'yganman. Alam qotgan. Support qimmat narsa, go'nchiklar biladi. Yangi supportlar bilan yangi diskalar hammasi qo'yilgan. Nashunaqa narsa bo'ladi. Как дела? Ma o'yla, rosa o'yladim, tipa, bir payt o'zi chumama toshda yo'q, yomg'ir emas, man emas, mashina emas. Ma o'zim mana karmik tarzda o'zimga qaytarib oldim bu narsani. Nechta odamni norozi qilgan bo'lsam, hammasidan addushi qaytib keldi menga. Taqa, iso, shundan keyin ancha bosib oldim. Chuqur nafas ol. Nimadir bo'ladimi? Zo'r narsa, endi ko'p gapirib yubordim, kechirasizlar. Zo'r narsa bo'ladi. Mana juman bo'lib qoldik. Probkalar ko'p bo'ladi hozir bizda. Hammasi juda ham qo'rqinchli, strashniy probkalar, realni qop ketyapmiz. Normalni qop ketyapmiz. Ima stress boshlanishi bilan bakavoylarimni nochuraman. Qattiq pastga tushiraman, shtoba menga ko'rinsin. Nimaga? Chunki men yotib olaman. Sizga bunday yotqizib qo'yib, bunday haydayman. Bunday haydayman, bunday. Chunki odam yotganida stress sila olmaydi. Umuman odam gorizontal положениесида hech qachon stress bo'la olmaydi. Jahli chiqmaydi, tushunis asab o'ynamaydi, anxiety yurak o'ynab ketmaydi. Sal yotib olamiz, belimda organizm miyaga signal beradi. Biza bezopasnostdamiz. Bizaga hech narsa yomonlik qilmaydi. Xavfsizlikdan, asli xavfsizlik hozir ham shunaqa. Birking. Bum, qana qilib keldim bu narsaga bilmayman, keyin o'qisam rostdan ham shunaqa ekanda. Yotib olaman. I haydayman, sekin, baribir tez haydamaysiz. Yotib olaman, mundoq patokdan chiqib qolganda yana qaytib sekin turib olaman, dashki turaman. Lekin yota olmasam boshlanadi, tushundingiz? Haqqa tiqilyapsa, oynalarni ochib, qoch mana bunaqa. Mana bunaqa qilib, birking zirvayishsa, сразу начинаешь превращаться. Мен тоқтама бит. Эсэзам, мана хабар болып кетаман деп отырдым азыр. Хозим. Мен воқеан айтып бергеніңізді, мен бір нәрсені ойлап қалдым, хосыз. Жүде хам тынч халатта айтып бердіңіз ғой, шунақа болған, машина қолып кетті. Тынчмыз, өзіміздің ұшап тұрмыз деп айтып бердіңіз ғой. Шу пайт қаттадыр басқа подкастта осы іш жүзет отырыпты. Олан басқаша вайпта айтып бердік қамасын. Осы күнді календарымызда яңа туған күн деп жазғанбыз, келем. Мен хам ішчімін. Привет, азиз. Ana qilgan realni, o'sha kun kalendarimizda yangi tug'ilgan kun bo'lgan. Birking. Vashe. Wow. Birinchi marta bunaqa hikoyalarni o'zi eshitishim, o'zi bu narsalarni kechirgan odamdan, ya'ni qattadir o'qimayman, qattadir statiya maqolani o'qiyotganim yo'q. Haqiqiy shu narsani kechirgan odamdan eshitibman va ishonishim qiyin, to'g'risini desam. Ya'ni shunaqa ham bo'ladimi deb o'tirman hozir. Ammo вообще meni eng xavfli yuzaga kelgan yo'llarga holatim, просто peshog'otda o'tayotganimda, uni yashilga, yashil yorib turibdi.
Ma bu xuddan minor ma bu mostdan tushib bor-ku pastga qarab, chorohaga, chorohaga turadi, tipa ana 9 tashkavandek bor. Prosta piyodaga yashilyondi. O'taman deyapman. Navshig'ni ataylab tushirib olganman, kimdir senga cho'zi eshitay deb, kitob boshdan keladi. Shuna qanaqa markasini daje vlimman, bu odam o'sha dikilyapti, o'nga burilyapti, o'nga burilishsiz, drift bilan burilyapti-da. И мен такой тұрмам, мен вроде отелім күттім, яшелі. Қуаншы, қуаншы. Брат, мен яшелі маттам, қызыланмаз, майлы айып ұзымға олай етсам. Мен просто яшелі, чөт дел, чешет. Вақылай, қарап тұрдың еңген, наушығын не чекен ба? Қуаншы күтіп тұрды. И ану тоқтаганам еғу, брат. Просто китай жүріп кет, чух. Qo'rg'on ko'tarishga urinmadim unga qarab baqirishganmi bo'shqirishga. Anaqa mana man hozir esladim bitta holatni. Nega xos taksida yuraman? Chunki yaqindagini bir yil oldin juda ham ko'p ishlab olganimiz uchun, uxlamaganimiz uchun rulda uxlab qolganman, avariyaga tushganman. Uxlab qolib avariyaga tushganman. O'shandan beri agarda sal charchasam faqat taksida yuraman. Lekin bu aslida eng xavfli holat bo'lmagan, chunki yaxshi hamki shu avariyaga tushganimda barjurga urilganmi, hech kim bo'lmagan. Erta edi, hech kim yo'q edi. Okay. Eng xavfli holat men pravani endi olganman. Pravani olganimga adashmasam yarim yilmi bo'lgan. Haqiqatan mana pravani olib, instruktor bilan yurib, shunaqa endi boshlayotgan paytlarim. O'sha payt uyda Malibu bo'lardi, ana birinchi Malibu. Zo'r mashina lekin. Вообще tank. Zo'r mashina. Ketvonman, metro minori yondi. Chorohaga kelyapman-da. 8-ta Malibu avariya bo'lgan ekan. Birinchisida. Okay. Sanaqa. Yana bir mashina aytib turibman, eslab turaman. Sigma podcast. Anaqa Malibu'da chorohaga bumper, har bitta fara, har bitta anaqasini nech pul turishini bilar ekanman, prikin. Okay, yaxshi ham biz bilmasak ekanmiz. Anaqa format qo'yarish kerak miyani, o'chira olmayman. Shu payt o'ylab qoldimki, yaxshi ham biz bilmasak ekanmiz. I chorohaga kelyapman-da bir payt to'xtash o'rniga oyog'im negadir gaz bosib yuboribdi, adashib. Haligi reska birdaniga qizil yonib qoldi, men reska tormozni bosish o'rniga birdaniga gazni bosib yubordim. Hal chunki endi haydash o'rganyapman. O'sha payt mashina tortib ketib qoldi. Men panikadaman, ya'ni tortib ketib qoldim, darrov o'zim kelishga ulgurmaganman. Yo'lda to'rimda mana bitta mashina turibdi. Ketyapti. Chorxon narigi tarafda. Men bitta odam turibdi. Yo'l ikkita yo'lning o'rtasida, ana palasada. Shu payt men Malibu'da ula taraf ketib qolganman. Oyog'imni olganini negadir miyam tortmayapti. Miyam o'zimga kela olmayapman. Yo'q. Ya'ni ulgurmayapman-da. Sezyapman, mana kelyapman mashinaning oldiga, odamni ham ko'ra olmayman. Shunda ikkalasining orasidan o'tib ketdim. Кошмар, катастроф, кошмар. O'shandan beri mashinani haydash tajribam ko'payishi bilan hech qachon tez yurmaganman ham, unaqa muammolar bo'lmagan ham. O'sha narsani o'zi yetib bo'lgan menga. Yo, atrofingizda 10 ta odam chaksa, siz ham 11-chi odam bo'lasiz. Bo'tdi ham menda ham shunaqa. Hammasi go'nchik bo'lgan, biz ham go'nchik bo'lib qo'yamiz, iloji yo'q. Hozir yon atrofimda biznesmenlar. Lekin oxirgi yillardagi o'sha statistika ancha qo'rqinchli avariyalar borasida, yo'lda g'urumlar borasida. Bu men sizlarga aytib berayotgan narsalarimga kamida 6 yil bo'ldi. Yo'q, men prosta sizdan hozirdan hujum qilib atay qilishni aytaman, prosta aytaman. Men siz uchun tushunib, albatta, albatta. Men o'zi demoqchi bo'lgan, men aytib berayotgan hikoyalarimga kamida 6 yil bo'ldi. Undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Da, yaqinda o'sha kuchli strashnisi bo'ldi, no o'zim bilan bo'y, o'zim anaqa go'nka qilmagan holda tekis yurgan joyimda bo'lgan narsa. Mendan o'sha savol tug'ilib qolgan, bir soatda edi, aytdingiz-ku, tam o'sha qo'shiq chiqargan ruscha i bolish boshlagan dedingiz. И nimani savol yozib qo'yganda o'zim uchun o'rtoqlarim bor, prem nima oddiy ishlashadi, bankda, agentlikda, yo'q bu yerda ishlaydi. Siz nimaga jag'ingizni ochmaysiz? Ochmaysiz? Nimaga jag'ingizni ochmasdan? Men nutqli bo'yicha ustozman. Bo'yicha savol bor edi. Menga jag'rim chiqyapti bor. Men sizga so'rgan qo'yamiz. Men sizga Telegramingizni tashlab berasiz. Men sizga video tashlayman. 8 tami 9 ta. Menga shu narsani qilib berasiz. Xo'p.
Sonra patkan kameraga va deb beraman. Tushundingiz? Bu narsa montajmi? Mumkin emas chunki bunaqa gaplashish bu o'zingizga zarar. Mamutning mushaklaringiz kachka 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 bo'lib oxiri temir bo'ladi. Keyin umringiz oxirigacha ana future'ga o'xshab, amerikanskiy reperlarga o'xshab gaplashasiz. Puli uni bo'lmaydi, lekin aksenti bo'ladi. Tushunasizmi? Shamashmanchman, ammo kanacha yaxshi emas. Men qiynalyapman. Boshidan harakat ko'ring-chi. Ovoz rejissyoriman. Meni sulhim 100% zo'r, tiniq, lekin tashadim. Meni qiynamang. Boshidan harakat ko'ring-chi. Quvonch bir xilda bu statement qiladi, ya'ni gap gapiradi. Mana shundan gap quvonch yana bir marta. Bo'sh qo'lib o'zlarini rep o'qishingiz keraksiz. Avtotunlarni yoqib olib. Ha, uyatchanglik bilan bog'liq bo'lsa kerak. Ha? Uyatchanglik bilan bog'liq bo'lsa kerak bu. Belni tekislab chuqur nafas olsangiz uyatchanglik yo'qoladi bittada. Bu eng zo'r metodika. Bundan zo'ri yo'q. Qarang, qarang. Best prikol. Mana qiling, mana qiling. Qiling, qiling. Kesmaymiz, davay. Qiling. Yo'q, kesmaymiz buni, kesmaymiz. Okay, dars. Praktika. Dars. Cho, odamlar 800 ming to'laydi mana shu narsaga bo'ladi, nima deb? La. Bo'l. Surkami. Qo'llar shunaqa. Davay. Yo'q. Davay. La. Birga qilamiz, davay, davay. Davay, birga qilamiz, birga qilamiz. Quvonch, birga. La. Yaxshilab, yaxshilab. Davay, chiqar. 70%. Davay, davay, davay. Birga, birga. 1, 2, 3. Vo! Da, aha, endi. Hey! Hey! Vot, endi chuqur nafas olib, ko'zga qarang. Ko'zga qarang. Bo'ldi. Ana endi bemalol bo'lasiz. Belingizni tekislab olasiz faqat, chunki bel hozir ham tekis emas. Ko'zga qarang. Yaqinlashtiray. Ko'zga qarang, Quvonch bek. Pozitsiya video. Doku. Opet zakrilsa. Да, Quvonch. Bel 80% ishingizni beradigan narsa. Yerkiram bundoq qilib, chuqur nafas olib, mana bunaqa gaplashganingizda, i ko'zga qaraganingizda hamma problemalar yo'qoladi. Hamma problemalar yo'qoladi. Men bu kim bilan gaplashayotganimda, mabodo ko'zga qarab qolsam, makillab qolardim. Tushundingiz? Lekin men u narsadan qochmadim. Men naborot mamnaqa narsa. Lekin nagli tap. Shunaqa qilib birinchi trek paydo bo'ldi. Og'riq orqali. Og'riq orqali bo'lgan hammasi. Bu yerda ham shu, jag'is chotka ishlash kerak. Chim bo'lsa 22 yoshmi, do'stmi? 22 yoshda xosiz boru, sayrab ana bulbul bo'lishingiz kerak. Chunki 22 yosh, chunki testosteron gormon hammasi chotka ishlaydi. Ovozlardan ham sezamanda, gormon joyida. Bitta shu jag' ishlatmayaptilar nimagadir. Hayajon deydilar, boshqa hayajon emas, просто ko'zga qarab chuqur nafas olib, belni tekislab. Endi xuddi o'sha savolni hamma mana shu tavsiyalarni ishlatib yana bir marta. Ba, choshilmasdan. Ancha oldin suhbatni aytib berayotgan vaqtingiz, aytingizki, rus tilida treklar yozgandim, bolalar eshitardi, o'rtoqlarim ham qo'yib yurishardi. Endi o'sha payt shu mavzuga oid bir savolab qo'ygandim, oldindan tayyorlanganda. O'rtoqlarim bor, bank sohasida, boshqa ishlarda, oddiy ishlarda o'qishdan bitirib ishlashadi, no ularni ichidan yonib turadigan narsasi bu rep. Ular kuylashni xohlaydi-da. Chiqaradi o'zini tam kanaliga, tam 50 tadan bor, 100 tadan bor qo'shig'ini просто radio o'rtoqlar uchun yozib yurishadi-da. Ki ular nima deydi, bundan buyog'iga nima qilishni bilmaydi, chunki даже sinab ko'rish uchun o'zini. И masalan, aytamiz, sizda shunaqa period bo'lgan bo'lsa kerak, masalan, siz savdo yurganmingiz, ishimni savdo deyapsiz, no, rep har doim bo'lgan. Siz masalan shundan nima ishlarga o'rinni ko'rgansiz, chunki chiqish uchun дальше nimadir o'rganish, nimadir bilish uchun, asosiy ishga aylanib ketish uchun va undan bemalol rep orqali yashab yurish uchun. Qanaqa urinishlar bo'lgan o'zi, nimalarga, qayerlarga borgansiz va nimalar tavsiya berasiz hozir shunaqa odamlarga? 22 yosh, 23 yosh, o'zining ishi bor, no, o'zini sinab ko'rmoqchi, chunki repdan nimadir chiqarmikan. Mazza qildim hozir eshitib. Takoy. Endi 30% nimadir yaxshilandi. Молодец, lekin Quvonch, joni sog' bo'lsin. Aplodismenti va. Demak, agar iloji bo'lsa, ustoz toping. Aha. Obязательно rep bo'lishi shart emas. U maktabda ham ustoz to'g'ri keladi. Nutq bo'yicha bo'ladimi yoki adabiyot, adabiyot, prekin. Adabiyot bo'yicha, boshqa narsa bo'yicha qanaqadir ustoz bo'lsin-chi, sizga uni har bitta hikoyasi yoqsin. Bu birinchi точка. Sizga u odamning hikoyasi yoqadigan odam topishingiz kerak shu. Ulug' odam bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Просто rep boshqa narsa, u hammasi baribir she'r. Baribir she'r va bu she'rni yozib bilish kerak to'g'ri. Hayotingiz o'zi qiziq bo'lmasa, ertalab turdingiz, o'qishga bordingiz, uyga qaytdingiz, uydagilar bilan urushdingiz, chiqib ketdingiz, kompyuter o'ynadingiz, qaytib keldingiz, tamam. Shunaqa bo'lsa, normalni she'r yoza olmaysiz.
yoki qattadir kimnidir musiqasini eshitib o'g'irlab nimadir qilasiz. U narsani qilmaslik uchun sizda hikoyani aytib berish funksiyasi bo'lishi kerak. Skill bo'lishi kerak bunaqa narsa. O'sha hikoyani aytib berishni faqat hikoyani eshitganda o'rganasiz. Hamma narsani boshi bor, o'rtasi bor, oxiri bor. Storytelling hikoyadan o'tishlik. Undan keyingi etapi, u ham oddiyroq narsa, umuman olganda referens olishingiz kerak o'zingiz uchun. Menga qaysi ovozlar yoqadi, menga qaysi kayfiyat yoqadi, qaysi tarafga urg'u berishim kerak. Kino bo'lishi mumkin, musiqa bo'lishi mumkin, opera, hokazo, luboyansa. Rep degani faqat rep emas, umuman. Men rep eshitmayman. Umuman. Qachon rep eshitaman? Yengilik paydo bo'ldi, hamma joy trendga chiqdi. Tam Central C, o'sha payt skeptalar bo'lardi Angliya tomonidan. Pop Smoke Amerikada paydo bo'ldi. O'shanda bitta trekini yengiligini eshitdim. A, molodets. Joning sobiz. Yaxshi. O'zim uchun bu oy Hamalini ochdim. Hamali Navai. Aynan endi Hamali uncha-muncha Navaini o'zim uchun ochdim. Zo'r odam, gap bo'lishi mumkin. Sheriyatga butun mehr bilan beriladi va eng yaxshi ko'rganim trek eshitganingizda sizni aldamaganimni mazza qilaman. Yolg'onni hamma ham tushunmas ekan. Chunki ko'p muzikantlar aldaydi va ularni juda ham ko'p obunachisi bor. Aldaydi deganda samimiylik yo'q. Tushunis, butun vujudi bilan aytmaydi-da qo'shig'i. Prosta. O'zim uchun mana Navaini ochdim. Bo'ldi. Tamam. Itni ochdim deganda bir haftada yengilik chiqib qolsa, u vidamlenya keladi, o eshitib ko'raman, qani nima qildi, nima qo'lladi. Uni оборотный рифма bor, куплет, четверостишие, хоказо, har bitta понятклар bor. O'shani yengilikni ko'rib, o, молодец, bu yerda двукоренной рифма ishlatibdi, двукоренной ikki yildizli. Ikki yildizli. Rifma. Qofiya. Qofiya. Ikki yildizli qofiya. Bu degani rap-rapam, rap-rapam. Bir xil anaqa eshitiladi, lekin boshqa-boshqa ma'no. Nima bor bizda bunaqa? Qanaqa so'z bor o'zbek tilida? Ikki anaqali, yildizli. O'ylab ko'ringlar, вообще. O'zaga ikkita so'z. Ya'ni shunaqa qofiyami? Yo'q, umuman farqi yo'q. Bitta so'zda ikkita narsani anglatadi. Ha. O't, bulbul. O't, da. O't deganda, o't, o'tin, o't deganda yongan o't, da? Va yurmoq, o't, o't ket. O't. Ha, da. O't mana ikki yildizli. Kichkim sezmadi nima deganim. Ha? Kichkim sezmadi nima deganim. Sezmayan qol. Nima? Quvonch o't borgan paytda bulbul debdi. Yaxshi, yaxshi. Da, da. Keyin keyin mana son raqam tanazzus. Ha. Keyin mana o'zimga bu referens emas men uchun. Men prosto izuchatib qolaman. Buni pulsini ushlab turishim kerak musiqani. Chunki o'zim именно hip-hop ichidaman. Sal bo'lsa ham tushuncham bo'lishi kerak. Chunki umuman tushuncha bo'lmasa jazzvera boshqa narsa nifte mana narsalar chiqarib olish ham katta ehtimoli bor-da. Juda ham ko'p narsalarni chiqarganman-da, u operas o'tirib bo'lmagan. O'tiras bir yil, ikki yildan keyin bir payt ba-ba-ba qilib keladi, o'ylaysan, uy. Vaqt keladi. Ha, hamma narsa o'zining vaqti bor, bir xil narsa shoshilib qolasiz. Shoshilib qolmaslik uchun o'zingizni, aynan kategoriyangizni, hamma narsani, tendensiyalarni, trendlarni ko'rib turish kerak, lekin unaq qilish kerak emas, ni fikomsiz uchun. Prosta ko'rib olasiz, bo'ldi. Aha, molodets, ko'rdim. Lekin faqat trendda yurish kerak emas. Unaqa narsa qilish mumkin emas. Hozir trendda bo'lgan narsani qilguningizcha ulgurmaysiz. Bo'ldi, u trend qildingizmi? Demak, bu narsani qilish mumkin emas. Bu narsani nima ko'ramiz? Chunki biz tushunishimiz kerak. Bu narsani qilish kerak emas. Bo'ldi, bu narsa qilinib bo'lindi. Lekin o'zimga kelsa, men eng yaxshi ko'rgan artistim bu Hans Zimmer. Kinoning musiqasi emas, o'zlarini qilgan ishlari. Eng yaxshi nomer 2 menda Chaykovskiy turadilar. Chaykovskiy jinni tomi ketgan odam, o'zi ham rostdan ham u juda ham глубокий musiqa yaratadilar. Va 3-chi o'rinda Frank Sinatra bilan endi как бы не звучало Моцарт всё-таки. Frank Sinatra bilan Моцарт eng 3-chi o'rinda. Keyin reperlik ketadi. Keyin mana reperlik ketadi. Vot, hip-hop artistlar deganda. Nimaga klassika, nimaga bunaqa narsa? Chunki bu miyani neyronlariga ta'sir qiladigan narsa musiqa. Aynan klassik musiqa miyani neyronini prashivka qiladigan, boshqatdan tiktiradigan narsa. Hip-hop neyroningizga hech narsa qila olmaydi. Aksincha yomon qilib qo'yishi mumkin. Zarar. Zarar qilishi mumkin, lekin yaxshilik hip-hop. Hip-hop bu vibe. Mana hozir sizda shu kayfiyat, shu narsani eshita olasiz. Bo'ldi. Mana hozir kayfiyatingiz bu narsaga to'g'ri keldi, kayfiyat bo'yicha yashayapsiz. Bo'ldi. U sizni prosta poddashga qo'yadi. Bu kofe. Kofe. Bu kofe. Klassika bu ertalabdan zaryadka qilish, abedda zalga borish, kechqurun pravilno pitaniya qilish. Mana shu klassika. Miya uchun. Juda ham zo'r narsa. Meditatsion musiqa, hokazo. Demak, tushunib oldik. Uchta etapimiz tushunib oldik. Eng boshida biz в целом o'zimiz kimligimizdan anglaymiz va o'zimizga ustoz topamiz. Hikoya nimaligini tushuntirib berish uchun. Ota-ona bo'lishi mumkin, zo'r ustoz.
hikoya qanaqa qilib aytib berish hokazo. Biz tug'ilganimizdan beri, mana tug'ilishimiz bilan hikoya aytishni bilamiz. Realni bilamiz. Voy, ada qarang, men ham chiroyli joyga bordim-da, o'tdagi daraxtlar shunaqa darajada yashiridiki, tegida olmani ko'rib o'ynagim keldi. Olmani yesam, og'zimda haligi onamni shirin qilgan ovqatlari sezasizlar. Haligi unaqa bolani uchratmaganman. Sezasizlar? Yo, men sizga endi, конечно, men sizga utrirovat qilib, kontrastlarni maksimum 100% ga ko'tarib tushuntirib beraman, chunki qancha ko'p utrirovat qilsam, shuncha kamroq bo'lsa ham tushunasiz. Lekin kartinka shunaqa. Har bitta bola tug'ilishi bilan o'sha biladi hikoya aytish qanaqa qilib. Natosh. Bolantan daje nimadir o'ylab topganda yosh bola. Va, mamu qizga kelsam, bir payt o'paman deb qolsa bormi? Va! Chuvasizlarmi? Chuvasizlar? Bu normal holat, chunki biz tug'ilgandan beri bilamiz qanaqa qilib. Bir marta bog'chadan olib ketishganda, xolam bugun nima bo'ldi deb so'raganlarda bitta bola qo'lini mamnaq qildi. Mamnaqani o'rniga qo'lida lev paydo bo'ldi deb chunarkan. Masna qal deydigan storytellinglar bo'lgan yoshligim. Zo'r, bu endi yolg'on emas, bu qanaqadir she'r paydo bo'ldi. Fantastika, o'zini mubolag'a. Mubolag'a, joni sog' bo'lsin. Artikulyatsiyangizga rahmat. Mubolag'a, o'braman. Jalni qilib aytib. Qosh ham ishlatib berdilar. Da, da. Ishlaydi, kстати. Qosh это plus 5% artikulyatsiya, bilarmidingiz? Ana. Hikoyani yozishni bildi, referens topdi o'ziga, aynan ovoz, qaysi ovoz bizga yoqyapti. Shunga qarab bir nima deb niyat qilamiz. Ana, kinoda bo'lardi ovozlar, boshqa narsa bo'ladi. Menga yosh bolaligimda umuman o'zbekcha narsa ko'rmasdim, lekin Qirol Lev badiy multfilmi nima? O'sha multfilmida ovoz beradilar bitta okamlar. Ismlari esimda yo'q, lekin qadim zamonlarda. Aynan bu uni yo'ta ko'z tarix golsi yoshlar katta ovozlar bilmayman kim, lekin rosa havas qilganman. Qaytarardim orqalarda. Shaxsan men uchun bu eng og'ir judolik. Gapimga quloq sol, bir zamonlar otam menga aytgan gap aytmoqchiman senga. Ana o'shanda o'sha jirkanch, mishqi, qo'rqoq, haromxo'rlarni o'zingiz dodini berasiz. Yaxshi. Nalaqoq. Lekin men baribir qaytib bora olmayman u yoqqa. Sen kelib qolganmisan, ana osmondagi miltillab turgan narsalar nima ekan? Shu madam, yetar, yetar. Men to'g'ri tushundim o'zi. Endi bu yerda cho'g'inib o'lib bo'laman. Boshqalaring. O'zi boshladi. Men bilaman kimligingni. Bera kel. O'sher. O'lmali. O'zimcha referens topib va ikkita etap tushundik. Demak, boshida hikoya aytishni bilish, to'g'ri bilish, o'rganib olish va bilish. Endi bilaman hikoya qanaqaligini, nimaligini. Qofiya haqida 3-chi etap qofiya nimaligini umuman esdan chiqarish. Chunki qofiya bu she'riyatda she'r yozayotgan o'z eng katta yolg'on. Bu qofiyani o'ylasang, boru yo'g'u mulking, o'sha mol-mulking miyada yana o'ylab topgan narsalaring yo'q bo'ladi. Qofiya bu ramka. Katta ramkada u shunaqa ichiga solib qo'yadi. Qofiya uchun yozilgan deb qoladi. Majburlaydi. Samimiylikni yeb qo'yadigan narsa qofiya. Bir xil narsa xafa bo'lishadi obunachilarim. Men oldin bo'la, hozir uje tushunishdi, men hech narsa qilish olmaydi. Bir xil narsalar nagli qofiya qilmasdan o'tkazib boraman. Bo'ldi, men shunaqa ko'ryapman. Это моё видение. Bu mana she'rim. Я имею право. Ман Пушкинман деб ўзимча. Ну, битта мисол айтиш мумкин. Садиб Ҳурматга ҳайрон қолганда, адабиятшунос келганда, Санжар акан, Санжар Назар, ўшанда мен тип савол бергандим, Рауф Парфи ёки Фахриёр деб. Садиб сўраганда, Фахриёр ўзи ким деб. Фахриёр деган шоир бор. Фахриёр деган шоир бор и уни битта шеър дастига киритилганда, шеър иккита сўзни иборат. Ой, полта, бўлди. Нимадир эшитган мана шу нарса ҳақида. Просто шер шу, ой болта. Ой болта. Ikkita so'z. Shu yomon shunaqa. I o'sha yangi davrni boshlanishi, yangi davr qanaqadir nimasi sifatida ko'rilardi. Bu, ya'ni siz aytgandek qofiyani buzish, oq sherlar yozish. O'zi qofiyasi sher, oq sher deyilardi agar adabiyot darsligida bo'yicha eslangan narsa xaloq bermasa. I shuni eslab qoldim va aytib o'tib ketay dedim. Ya'ni ikkita so'z bilan sher yozish davri boshlanganda o'sha xosh narsaga kelganmiz deganman. Ha, bu degan ramkadan chiqib, sistemadan chiqib o'zini nimadirni etish. Yo'q. Keyingi etap oddiyroq. Pechatni stanok yoqamiz. Mana. Pechatni stanok yoqilganda o'chmaslik kerak. Potok o'zbekchasiga nima? Oqim. Oqim. Mana shu oqim nimaligini sezish kerak. Bu sezishingiz bilan
ilhom, motivatsiya degan narsa nimaligini esinglardan chiqarasizlar. Oqimni ushlab olish kerak, boshidan ushlab olish kerak. I to'xtamaslik kerak, tamam. Keldimi nimadir? O'tir qil. O'tiribsanmi, kelmayaptimi? Tur, yur, nimadir qil. Bo'ldi, u unaqa ilhom degan ilhom, motivatsiya degan narsa bu ham rosa katta yolg'on, realni yolg'on. U yo'q narsa, nafaqat. Oqimni ushlab oldingiz, ishi bilan bosvas. Minusovkalar topish agar qiging kelsa qilasan. Nimadir o'xshamadimi? Bor-ku amnaqa odamlar, bilasizmi? Minusovka topolmadim, so'z kelmadi, ilhom, motivatsiyam yo'q, qornim to'q, unisi bu, agressiya qilib o'zidan o'zi kim? Xo'p, kim aybdor? Menmi deb, men kayfiyatim parot, uji kelyotdim, uji yozib bo'ldim deydi. Nafik, choy takor. Menga bitta yaqin do'stim, san'atchi, rassom bitta Dariya degan o'rtog'im bor. Hozir Germaniyada shu rassom bo'lib faoliyatini yuritadi. Tushuntirib beruvdi. U yoshligidan, shu kichkinaligidan adasi uni san'atkor bo'lishiga, ya'ni rassom bo'lishiga urg'u bergan, shu kurjoklarga bergan, anaqa vistivkalarga chiqishi uchun chizdirgan. Xullas yoshligidan rassom bo'lgan, tayyorlangan qiz. U aytadiki, professional shu hayotini shu narsa bilan bog'lagan odamlarda shu motivatsiya, ilhom degan narsa yo'q. Ilhom degan narsa u o'ylab topilgan, dilettantlarning narsasi ekan. Rassom har kuni chizish kerak, yozish kerak. San'atni yaratish kerak. Ilhom bormi, yo'qmi, xuddi trenirovka kabi, xuddi zalga chiqqaningiz kabi rasm chizish kerak ekan. Shu ishlavurish kerak ekan. Rutina. Shu keyin ishlashlarni orasida yoki mana har kuni chizyapti, har kuni qanaqadir bitta asarni detallarini chizayotgan bo'ladi. Yoki o'sha qanaqadir asosiy bitta chiqariladigan asarni chizishga trenirovka qilayotgan bo'ladi. Yoki shunchaki o'zini o'rganayotgan bo'ladi. Shu narsalarni qilmasa, ani birdan ilhom kelib qolib, rassom nimadirlarni chizib tashlamas ekan. Pablo Picasso'ni asarlari o'sha rassomni nega qilmadi deydi. Pablo Picasso bitta masalan shoh asarni yaratish uchun, masalan Gernika degan o'sha mashhur san'at asarini yaratish uchun masalan biz o'ylaymiz, bitta rasm chizib qo'ydi-da, shakllanib qo'ydi-da, nimaga shu nechidir million yevro turadi dedi. Pablo Picasso o'sha Gernikaga yetib kelish uchun 20 yil davomida har kuni rasm chizgan va qo'li qiyshayib, qovurg'alari sinib, bir kunda edi. Har kuni rasm chizgan va necha mingchidir rasmi Gernikaga aylangan. Shu qolgan rasmlarga ketgan mehnati, vaqti, yili qiymatga qo'shiladi dedi. Molodets. Da, molodets. Zo'r. Eng qisqa tushuntirish qilgan shu. Bundan zo'r yo'q. Zakaz kelyapti, uzr, gapingiz. Bemalol. Bitta zakaz kelyapti. Biz o'zi bir seli 80% dan ovqatdan keyin zakaz qorim ochib qoldi. Obed qatti qilamiz. Da, kamol. Osh. Ya, molodets. Yaxshi. Zakaz kelyapti. Men o'zi monopoliya qilib olganman. Antimonopoliya komiteti ko'rmaydi degan umiddaman. Monopoliya qilib ovozimni monopoliya qilganman. Samolyot, poyezd, korzinka, makro. Ha, aytgan. Hamma joyda ovozim. Vso, u hech narsa qila olmaysizlar. Qocha olmaysizlar mendan. Mani ovozimni boshqa ovoz deb o'ylaysizlar-da, u mani ovozim effektda bo'ladi, чтобы sizlarni miyinglar qiynalib qolmasin. Tushundingiz? Turasiz, mana 10 daqiqa tursangiz, 8 daqiqa mana eshitasiz. Korzinka, любой joy, farqi yo'q, aytganimda o'sha samolyot, poyezd, любой taksi, tembole taksi, hamma joy. И men просто ну доля рынка bilmasdim-da, sakramasdim uni qilib. Bilmasdim. И eng katta qiladigan narsalarimizdan biri bu jingle. Juda qimmat, juda zo'r narsa. O'zbekistonda juda ham kam odam, ikkita odam, men va yana bitta konkurentim jingle qila olamiz. Yaxshi sifatli, chiroyli, shirin jingle. Odam eshitadi, realni bu narsani deb nimadir oladi, mahsulot oladi, o'sha mahsulotni oladi. Negaki uni ichida manipulyativ narsalar bor. Juda kuchli manipulyativ narsalar bor. Bizan aranjirovkamiz kamida $3000 turadi. Aranjirov, minusovka 5 sekunddan 15 sekundgacha $3000. Assalomu alaykum, nima gap? I endi katta kompaniya hech qachon savol bermaydi. U tushunadi nimaga bunaqa. Bitta kichkina kompaniya zayavka bilan kelib qolsa, aytamiz, mana skidkalari bilan hammasi bilan 2200 qilib bera olamiz sizga. Chunki sizlar yangi kompaniyasiz, biz ham tushunamiz. 7.5 sekundlik narsaga 2200 deyapsanmi? Kal, vashe. Qo'ltig'idan pirishqon 5 sekund aniq tushunasizmi? Vashe ishga olib ketadi. Gapda keyin to'xtang, chuqur nafas oling deyman. Endi jam unaqa darajada qo'pol bo'lmaydi, tushundingiz. Lekin xayolida shu bo'ladi, 100%. 100% xayolida shunaqa narsa bo'ladi. I bir payt deyman. Vaqtingiz bormi deyman, ko'rishinglar, telefonda gaplashilmaydigan narsa. O'zi pa faktu mana xato qildim, siz bilan mana shunaqa gap ko'rishinglar, tushuntirib beraman hammasini deyman.
Mana aranjirovchik degan video svez qilaman. U Dubayda bo'ladi yoki Vietnamda yana qatadir bo'ladi aranjirovchik. Mana mana shu odam, deyman. Musiqiy marketolog. Musiqiy marketingga tushunadigan 100 ta odam bor butun dunyoda, deyman. Rahmatning $22,000 emas, $2,200 o'zbekistonlikimizni hisobiga u bola bizga skidka qilib beryapti, deyman. U ko'chaga, o'zini ko'chasiga 22,000 dan kami yo'q, deyman. Shu narsani qilib beradi. O'ka ne shunaqa? Ana bu yaxshi savol deydi. Isekin tushuntirishni boshlayman. Bu musiqa o'sha yoqilishi bilan miyani ichiga shunaqa darajada zo'r qo'yiladiki, 25-chi kadr bor videoda bilsangizlar. Bu 25-chi kadr musiqada. Shunaqa darajada ichiga kirib ketadiki, shu mana qanaqa degan mana shu narsa o'xshab qolsa, bu yerda buni sistemasi yo'q. Bu yerda через силу va kimdirlar nafratlanadi bu narsadan o'sha eshitganda. O'sha mazasi qochadi, tushuningiz? Albatta bunaqa emas. Bula sistematichni просто pulni shunaqa darajada ko'p tikkanki, shu odamning miyasida o'sha aylanavergan. Lekin negativ. Tushuningiz? Albatta kam pul bilan aynan reklamaga kam pul tiqqan joyda, tipa 100 marotaba emas bunga o'xshagan. A bir marta yoqiladi, lekin bu odamning miyasida bir kun ichida aylanadi. Bu juda kuchli, juda qo'rqinchli manipulyatsiya, men bilishimcha. Yaxshi ham bu bizani qo'limizda va yomon reklama olmaymiz. Yaxshi reklama olamiz, tushuntiradimi? Xuddi shunaqa. Bu odam o'zi marketingga o'rganishga, men bu musiqa qachon yeydi, boshqa yemaydimi, eplaymizami, yo'qmi degunicha necha oylab, necha yillab o'tirgan. Fruity Loops degan qo'rqinchli programma bor. Musiqa yig'ayotganingizda bitta snare o'zi tax-tax, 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 tax-tax. 1 soat bitta zvuk. O'zi bo'l, musiqa tayyor, tamam, lekin har bir to'shib yo'q boshqacha. Zo'r, lekin boshqacha. O, har bitta zvukni tanlagunizcha hayot ketadi, tushunasizmi? Vot, ish narsani tushuntirsiz, a, deydi. Arzonroq variant bormi? Ulaga keyin arzon variant taklif qilamiz. O'zimizni bolalar bor, yaxshi aranjirovka qiladigan, yo. Lekin xudoga shukr, mana shunaqa premial darajaga ham olib chiqdi. To есть u katta-katta kompaniya shunaqa premial narsalarni oladi. Shokir akan ovozlari shunaqa tarqalib ketganki, hamma yerda yaqin va sovet davrida bitta ovoz bo'lardi-ku, Govorit Moskva. Внимание, внимание. Говорит. Yaqin Shokir akan ovozlari shu narsaga aylanadi. Yo, уже katta-katta atchotlarni ham o'qib beraman. Anaqa vokzalda eshitamiz ham yaqinda. Yo, u unaqa darajada emas. Darajani tushiradigan narsa olga qo'ying. Darajani oshiradigan Okay. Xo'p, demak, mana xulosa qiladigan bo'lsak, birinchisi, demak, hikoya aytib beradigan odamni topish kerak, tushuntiradigan odamni topish kerak, hikoya aytishni o'rganish kerak. Shundan keyin o'ziga referens topish kerak ovoz bo'yicha. Da. Ikkinchisi, o'sha ovoz referens. Ha, ikkinchisi ovoz referens topish kerak. Ha, referens topish kerak. Qanaqa ovoz yoqadi, shuni aniqlab olish kerak va keyin uchinchisi qisqa anaqa patok doimiy oqimda mehnat qilish kerak. Ilhom bormi, ilhom yo'qmi? So'zdan boshlab ketdi, bosurish kerak, yozurish kerak. Shunda nimaga bunaqa narsa? Nimaga bu narsa ishlaydi? Neyronlar, mana velosipedda o'tirganingizda sizda qanaqadir pochka neyron bo'lmaydi. Velosipedda neyron deyman. Bu yerda xuddi shunaqa. Shu neyronlar tezroq ko'payishi uchun mana hozir shu o'tirishimizda mana vipendrivatsiya qilmayman, ikkita qo'shiq qila olamiz. Shu o'tirishimizda ikkita qo'shiq qila olamiz. Lekin rekordimiz bor. Bitta Ruslan degan o'rtog'im bilan 26 soat ichida 13 ta trek yozganmiz. Sifati o'tib tursin. Qildi-ku. Qildi, eplandi-ku. Rekord ofitsial. Shu yerda o'sha, chunki musiqiy neyronlar tayyor, pochkasi tayyor. Hamma narsani bilaman. Qaysi mana yarim soatda trek chiqarmoqchimanmi? Nima qilishim kerak bu narsa uchun? Tushuningiz, plan bor. Uy qanaqa qilib qurasan? Xuddi shunaqa. Men to'g'ri aytaman, agar solishtirsam hozir bu ham masalan, raqsni mashq qilishga o'xshagan narsa. Masalan, professional breakdancerlar qanaqadir kam prezident assotsiatsiya breakdance. Shu, shu. Mana masalan, Radnoy kes. Radnoy kam yaxshi. Jamshidagi bo'l, qo'yil. Masalan, ular to'liq bitta chiroyli breakdance raqsini ko'rsatib berishlari uchun har bir anaqalarini, har bir harakatlarini, har birini trenirovka qilib, har birini o'rganib, to'g'ri qilishni o'rganganlar-ku, masalan, qo'l qimirlashini, barmoqli yelka qimirlashini, rep yozish ham, ya'ni trek yozish ham,
shunga o'xshagan narsa bo'lsa kerak. Ya'ni har safar istalgan ko'rinishda, istalgan uzunlikda treklar yozaveras, qanaqadir neyronlar ko'payadi, trenirovka amalga oshadi va shundan keyin vaqt kelganda bitta katta qanaqadir zo'r asar trek yozgani qurbi yetadi odamni, to'g'rimi? Da. O'rtacha hozir trendga chiqadigan juda kuchli trek qilish uchun 40 ta trek yozish kerak. O'shandan bittasi mana statistikam bo'yicha, agar hamma men aytgan narsamni qildingiz, hammasi o'xshadi, ustoz topdingiz, da, to есть, reference topdingiz, o'sha kayfiyatiga qarab urg'u berib, og'zini qanaqa ochayotganini ko'rdingiz, og'zini qanaqa yopayotganini ko'rdingiz, ko'zi nima qilyapti, burni yo'q. 3-chi etapda oqimmi, o'sha paydo bo'ldi, patok qildingiz, hamma narsa chotki qildingiz, har tomonlama ishlashni boshladingizmi? 1 oy ichida sekin boshlayveras yozishni. Sifatli studiya hokazo, u hammasi keladi vaqti bilan. Lekin to'xtash kerak emas, sekin boshlayveras, gipotezani tekshirib, trendlarni qarayiz, boshqasini qaraysizda, 40 ta trek qildingizmi? Bitta trend, bittasi hit 100% bo'ladi. Butun dunyo eshitadigan darajaga olib chiqsa ham bo'ladi. Shu narsani harakat etamiz hali ham. Demak, mana masalan quvonch etgan deyman, o'rtoqlari bor, bankda ishlaydi, boshqacha ishlaydi, ishlaydi. Rep bilan qiziqishyapti. Ular masalan shu mashqlarni qilishyapti hammasini, shu hamma punktlarni bajarishyapti. Hamma narsani tashlab faqat rep qilish kerak. Ha, yo'q. Bunaqa yo'l yo'q. Bunaqa yo'l yo'q. Hozircha O'zbekistonda bunaqa yo'l yo'q. Qanaqa qilib emas, shu joyga javobga nisbatan o'zi savol bor edi. Masalan, ko'p eshitamiz, record label degan tushuncha bor, bizda bormi ularning? Tiqilyapti. Erta, hali erta. Ha, hali erta. Eng kuchli 2-3 ta joy bor. Men o'zim Rizanova bilan muhabbatimiz bor. Rizanova, Alius, Jonila Sobosan eng katta yordam qilayotgan mana bizaga shular bo'ladi. Rostdan ham kompetent savol bilan kelsangiz, kompetent javob bilan kompetent hamma narsa qilib berishadi, tushuntiradimi? Agar o'zingizda zadacha bo'lmasa, конечно, ular ham hech narsa qilishmaydi. Вот. Eng zo'r mana record label deymiz. Mana Rizanova bizada juda ham malajas, ulardan tashqari boshqalar ham bor, ular ham malajas, lekin aynan men shu Rizanova bilan bir aytganimdek muhabbat, bu oddiy ish emas, bu muhabbat, sevgi, muhabbat, xorqini bir-birimizga sevgi izhor qilamiz. Mana ham yordam bering, buni qarash boring, buni qilinglar, bunday qilinglar. Menga predlojeniya qilishlar, boshqasi qilar. Tushundingizmi? Zo'r, zo'r. Shunaqa narsa bo'lish kerak, lekin baribir sal erta biz o'zimiz nafaqat aholi, o'zi в целом hamma o'rganib qolganmizki, Telegramda tekin eshitishga, YouTubega tekin eshitishga, hokazo va shunchun ham, например, mana streamlarim bo'yicha, yo'q, to'xta. Mana emas. Munisa Rizayevani streamlarini olaylik. Zo'r lider, молодец, man juda yaxshi ko'raman ularni ijodlarini. Kuchli inson, kuchli inson, rostdan ham. Umuman to'rimiz nimaligini bilmaydilar. Ularni streamlarini hisoblab Rossiya darajasiga olib chiqaylik. Oy, har oy chiroyli bitta uyga pul yetadi. Normalni 8 xonali katta bir plashatkali uyga yetadi. Bizada ularni hamma sifralar, endi u obrazni просто osmondan kelib chiqib aytaman. Ana qilib bitta savol boshda stream deganingizdan men nazar. Faqatla просмотр, скачивание, eshitishlar hokazo, u stream deyiladi. Streaming platformalarda nima? O'sha hammasi hisoblasa, rasman nimaga pullar yetadi? Oyiga. Haqiqatda, ya'ni. Haqiqatda. Bitta iPhone Pro Max 1 TB-ga yetadi. Bo'ldi. Именно streamlarga, axvat просмотрлар. Chunki bizada umuman rivojlanmagan. Yandex ham, Spotify ham, Apple Music ham. Uni faqat avropalashtirilgan o'zbeklar. Mana menda 3 ta podpiska. Chunki menga kerak, tushunasizmi? Lekin oy oxirida vuy deyman yechib olganimda pulini, tushunasizmi? Apple Music ham, Spotify ham, Yandex ham hammasi bitta tak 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 bir kun yechiladi, tushunasizmi? Shuq yechiladi, menga kerak bu narsa deydi. Chunki ne, xudoga shukr, pul bor, ishlayapmiz, ikkita ishlab topyapmiz, normalni ana qilyapmiz. No pul ketganini man anaqada hozir mana shu narsani o'rganib oldimda. Bitta ketdimi, например, $5 deysiz, tasavvur qiling, yoki 15 dollar deysiz. Nima bu? Hozir 2-3 kun anaqa qilsam o'zini o'zi qoplab yuboradi deysiz, lekin no 10 yil ko'paytirib olasiz. Rost mazza qochadi sira. Shunaqa narsani o'rganib, mana yangi atrofimda, o'rtoqlarimdan shu narsani o'rganib, tushunasizmi? Shu 10 yilda o'qmoq hisoblashga. Так, и eng главныйсы гипотезалар. Мен яхшы көрген сөзім. Мен 4-нче этапымыз бу гипотезалар. Һәр көне канакадыр яңа гипотеза тикшерәш.
bu narsa o'xshaydimi yo'qmi, o'xshamaydimi o'xshaydimi, bo'l o'zing ya'ni chiqib kimgadir o'qib berish, da o'qib berish yoki mana yaxshiyamki mana Instagramlar bor, TikToklar bor, YouTubelar bor, xohlaganingni qil. Mana hozir Amerikadagi yulduzlar bir oyda yulduz bo'lib ketyapti. Bir oy, mana butun umr yoshligida 14 yoshigacha, 13 yoshigacha kimdir eshitib yurgan, u unga referens bo'lgan. Unda hikoyani aytishni o'rganib olgan, hamma narsani o'rganib olgan bu odam. U uni ustozi. Просто onlayn ustoz, naushnikda ana qilib eshitib yurgan. 14 yoshmi, 15 yoshga to'lishi bilan studiyaga ketyapti, bittada yozyapti. Tushundingiz, bunaqalar ham bor. Shunaqa darajada trend bo'yaptiki, hamma yulduzlar uning yoniga kelib, "Men sen bilan fit etaman" deb bir payt ikkinchi oyi tek 4.5 million dollar o'zini shotada bor. Ikkinchi oy. 60 kun ichida 4.5 million dollar qilish uslubi sizlarga mana. 60 kun ichida. Ano ham chiqdi-ku, Hindistonlik Humankind, Big Dogs, mashina qo'yib qo'yishadi. Big Dogs, ano klip chiqardi, keyin klipni Twitch'da stream qilib reaksiya qilishdi i просто ko'tarildi. I shunchaki ingliz tilida aytgan birinchi qo'shig'imni shunaqa edi. Hindistonlik bo'lardi. Bu vobshem umuman olganda juda ham yengil. Bizda sal qiyinroq, no tojay plasa bo'ladi. Chunki mana sekin-sekin kelyapti. Agar hozir men bu bepul narsadan voz kechib, hamma podpiska olsa, mana hozir normal mashinada kelaman. Kamida Lamborghini'da kelaman. Ya chunki biz realni shunga yarasha ishlayapmiz-da. Tasavvur qiling, nechta qo'shiq, nechta streamlar. Например, mana Sharif akamlar bilan postoyanno anaqa. Aytadilar: "Ey, obro'mizni tushirasa, to'xta." Kim oyda albom chiqaradi deb turasiz. Qiz, bir oyda bitta trek bo'lishi kerak, Shokir tushunmayapsan, obro'yini shurasi, men boshqachada tushuncham. Ular realni sotsial anaqala tematikali o'sha, menda boshqa. Umuman bizda ikkita vashim boshqa dunyo. Men vibe, men odamlarni kayfiyatini o'shab turish qanaqa urg'u yo'q. Ichma chakma, to'g'ri ish qil, to'g'ri pul top, yo mana bu vibe. Unaqa san hozir turasan, va ish topishing kerak, ota-onangga yordam ber, mana bunaqa narsa yo'q-da, tushunasizmi? Qanaqadir oilada kelib chiqqan narsalarda yo'q, grubo g'ora. Shuning ham ularni tushunaman. Tipo, da, lekin vibe uchun unaqa narsa to'g'ri, balkim qatdandir rostdan ham ozgina obro' tushib qolishi mumkin boshqalar, lekin buni sizlar uchun emas. Mana dardim bor, uni chiqarishim kerak. Nima qilay, qana qilib? Mana uta o'shanda ham ancha to'xtatdim. Ancha to'g'ri. Shuncha treklar bormi? Xo'p. Ras tipo 50 ta 60 ta emasdi, 4 ta berib qo'yaman. Ya'ni Rezanovda ham nima qilasiz, 4 ta bitta chiqaraylik deb men o'tiraman. O'zi shunchasini o'shab qoldim deb yo'q. To'g'ri, mana bir oy ichida albatta tayyor bo'ladi. Ha, 8 tadan 10 tagacha qo'shiq kamida tayyor bo'ladi, bilmaman. Yo, undan ham ko'p qila olaman. Bo'lsa mana aytgancha har doim professional qiziqishim bor edi. Mana masalan Yandex'da ham ko'rsangiz, istalgan ijodkor albomiga kirsangiz, ana chaqmoqchi turadi-ku, ya'ni hit. Albom ichida o'rtacha 3-4 hit bo'ladi. Masalan, katta yulduzlar. Ha. Shu paytda mana ba'zi bir zo'r albom chiqqan bo'lsa ham, ba'zi bir ichidagi treklari umuman eshitilmagan bo'lib qolib ketishi mumkin-ku, masalan, mashhur bo'lmasdan o'qib ketishi mumkin. Ijodkor albom chiqarayotganda shu narsani tushuntirib chiqaradi-ku albomni. Shu payt ijodkor sezadimi, mana men bu aniq hit bo'lish kerak, mana men bunisi kirg'izdim albomga, lekin yeb ketmasa kerak degan vibe bormi? Mana shu hozir kimdir xafa bo'lishi mumkin, xafa bo'linglar, gaplashib olamiz. Albom chiqarayotganda mana qachonki sizda shu narsa paydo bo'ladi-ku, tipo o, men bu yeb ketadi, men bu yemaydiganga o'xshaydi. Mashinasi paydo bo'ladi-ku, bo'ldi. Nyux yo'qoldi o'sha payt. O'sha payt sizning professionallik kuchingiz yo'qoldi. Qachonki siz o'zingizga ruxsat berib olsangiz shu narsani anglashga. O, bu trend emas. Bu trend emas dedingizmi? Tamam. Ana shu yerda sizning nima o'zbekchasiga qanaqa aytiladi? Sezgiyiz o'chadi, polniy o'chadi. I yana bitta narsasi bor. Qachonki o'zingizni musiqangiz o'zga to'liq buma zo'r trek qildim. Vau. Molodets, ma. Vashcha zo'r trek chiqardim, dedingizmi? Tamam, u yana minus 200 karma. Pa. Ana karma emas, nima? Aura. Aura. Pa, qilib o'chadi, shu bilan sekin va deb yo'q ketasiz. Mana ikkita etap eng qo'rqadigan joyim shu. O, mana bu to'shna trend bo'ladi deysh. I tipo, o, mana zo'r trek qilma. O'zim uchun vibe ta bolalar bilan zo'r chiqdi-da bolalar, tipo qalay, maza qilsam, yoqyaptimi, duo olaman. Chunki o'zingizdan o'zingiz nafratlana olmaysiz. Bu sizni
bola es, по сути, o'zingiz chiqqan narsa, tipo, vau, mazza qildim, vau deyman. Bir xil payt xafa bo'lib qolaman, o'tiraman-da, kak deyman, ma. Nima edi? Dunyoni sig'dirdim o'zi. Har birta yozilgan so'zga. Lekin odam uchun lay la lay la lay deb tuyular degan trek chiqardim-da. Chiqardim. Bir haftami, ikki hafta jim-jit men o'yladim. Даже вот я вам в лоб говорю. Шунча мехрам берама, эң катта мехр берилган кошулар ёп кетиватты, қаққа, ну, нормал ҳолат. Экен 2 ҳафтадан кейин оча бефарқ. Бам! Тушиб кеттими? Ҳар битта тадбирда, тойми, хизматми, ҳама жойда бефарқ айтасан. А у қийин этилиши. Типа, оза такой, сал. А, жүрәм ё. Например, ямонда ҳам шунақа бўлган. Ямонни uzib chiqarganman, undan qo'yganman. I nega reels chiqib ketgan yomonniki? Aytaman. Chunki yuklaydigan narsam qolmagan. Men o'tiribman, shunaqa xafa qilgan meni o'rtog'im, eng yaqin o'rtog'im men xafa, biram urushib ketganimiz yaxshiroq bo'lardi. Qon qilib urushib ketganimiz yaxshiroq bo'lar. Chem bunaqa vaziyat bo'lib qolishdan ko'ra. Xudo ko'rsin, masalan, hech kimda bunaqa narsa bo'lmasin. I o'tiribman. To'liq trek keldi. Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Boshida bitta kuplet keladi menga, bir 10 daqiqa ichida, 5 daqiqa ichida bitta kuplet keladi, yozib olaman tez, esdan chiqish. A bu yerda trek keldi, hammasi keldi. Naqorati, musiqasi, so'zlari hammasi keldi. Shuna o'tirib 1 soatda hal qilib yordim trek. O'tiraman, tipo, hamma yolg'on endi kimga aytsam ekan dardim. Odamlar sog'lom bo'lsa ham kasalman deb yurardi. Mana yo'qoldi butun dunyolaringdan ham tartib. Endi hammang yomon, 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 yomon. Hamma yo'q tudda, baqirib ana qilam, aytaman endi studiya podvolda akustika yozibdi. Qo'shnim ustozim studiyada, yana bitta katta studiyada. Tinchlikmi vaziyatda? Baqiraman de. Aytdim, keyin bir hafta o'tdi. Всё, men bu trek, bir xil treklarni yozaman i ko'maman. Sразу ko'maman, bermayman hech kimga. Bu slishkim lichniy narsa. Bu mumkin emas bu narsani kimdirga berish uchun, asmi? Bu shunaqa darajada ichidan chiqqanki, shu shaxsiy. Bera olmaysiz, bera olmaysiz. Kak? Bu xuddiki yechinib, yalangoyoq chiqqandek ko'chaga chiqyapsizmi? Ima nimagadir reels ana qilib, ya nimadir qilishim kerak o'zi. Просто og'zim ochib berganman videoga. Shunaqa qilib reels qilib yuklaganman, ertalab tursam 700 mingta prosmotr. Birinchi 700 mingta prosmotr, umuman 20 ming ana podpishchikmi, 40 ming podpishchik kirdi, vaqtcha kamida. 700 ming, ma. Wow. I o'shandan keyin har bitta tadbirda shuni etkizyapti-da. Yig'lagilarim kelyapti, aytib beraman o'sha qo'shig'i. Titiraman, deb. O'sha hikoyam boshdan yashab ketyapsa. Da nahrin yaytas deyapti, men reels chiqardim deyman-da. Har bitta endi hozir odatiy hol, o'zi o'zimga ruxsat bera olmayman bu narsani aytishga, tushunasizmi? Ham normal holat, mayli aytish kerak odamlar. O'rtoqlashib oldingiz. Da, mana sizlarga olinglar, yeylar bitta deb turasizlar. Lekin shunaqa titrayapman birinchilarda aytishga, biling, deyamizmi? Nima yozdim? O'zi nima yana qildim? Men o'ylaymanki, bu juda ham yaxshi praktika, juda ham yaxshi tajriba. Nega? Chunki mana menda ham masalan, o'rtog'im, yaqin o'rtog'im tomonidan shunaqa yomon narsa ro'y berib qolganda, boshda men ham bu narsa haqida gapirishga qiynalar edim, og'rir edi, lekin mana shu mavzuni hazil tarafga o'tkazgan harakat qurganman, sarkazm bo'lgan boshda, keyin cho'rni yumor bo'lgan boshda, keyin mana hozirgi paytda masalan bemalol o'sha mavzuga bemalol hazil quraman va bemalol eslay olaman, bemalol gaplasha olaman o'sha mavzuda. Bu degani mana shunaqa og'riqqa yoki trek sifatida, yoki hazil sifatida, yoki tam yana qanaqadir ijod sifatida chiqarsangizda doim qaytaraversangiz, u keyin mana shu bo'lgan hikoya bilan o'rtoqlashib qolishingizga yordam beradi. Terapiya. Terapiya. Eng yaqinda mana uchonlar dokazatsiya berishibdi. Eng psixologik tarzda psixikasi sog' odamlar bu qora yumorni tushunadigan odamlar. Prikin. Eng sog', soppa sog' ana esini biladigan odamlar qora yumorni tushunadigan bo'ldi. O'sha kuni Google'da qora yumordan bor sbornik ko'rib, o'qib, mazalarini qo'shib o'qib yurgan nima ekan, qanaqa ekan. Qanaqa. Zo'r.
مزه قلدم رحمت بزه هم مزه قلدی سوپر قزق پادکست حالا اونقه خواهی لبوم اگم پادکستمز ده ای جده هم کب نرس خوب که توت ده اترم که وات ده خوز آش یکم برگنمز ده گپلش بوترمز ده که فینالی ها پروس خواهی یعنی تو دون که ادبیات آدم هایی کسیم پروس اکتا درتالش که سال پروس فینالی ها اگه وفشی قزق بوم اگه تیمه هم بلوش ممکن فینال فینال اوکی کندر که دریک وای مره وای یا یا جواب برین انده اتین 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 انده ایش فیلای لیدر دیم وای گریس بلدگان لباره کم مجیک مجیک وای ککوی کراسافچی بزده بود تا پولنی رازبور کتا ده برخلده مردیار با یخشو بس لیکن بو سوا بسی یخشو بس سوا گریز بلن چرا لی خیرلش با تو دو قرن گریز بلن دیگه چشه بکار گه انو سوالی برمد ده بکار گه خلق سوالی برمد ده نقه ایجاد کار شخصیت دن ایجاد تا اجرت سه بوله ده مده ای کک خرشو کک وی کش با کک نایتا اتویچای تو با قلدم کک نایتا اتویچای بو اسم فامیلی بلن اسمم شکر بای شاکر شبکت دیمه Дрейк, поп-хип-хопның кралы. Официал тарзды. Чүнки у хама метрикалы бойча, хар томалыма манипулятив тарзды, бутун дуньяга узыны таныткан инсан, уны аркасыда жүді хам кәтті, күчли-күчли маркетологлар бар, ва уны ең күчли мусиқи услубы бу say hi to the... Qara qilib tushuntirsam ekan. Eski qo'shiqchilarga salom etish. Masalan, qaysidir qo'shiqlardan so'z oladi va bu so'zlarni o'sha odamlar ongida esidan chiqarib qo'ygan, lekin ong ostida esida turibdi. Va ularni boshqacha melodiya tarzida beradi va musiqa trendga aylanadi. Bu juda qora uslub, bu hamma ham narsani qilmaydi, lekin bu plagiat emas, bu salom etish. To'g'ris Buni atmosfera qilsa bo'ladi, tipa men o'sha qo'shiqiga salom aytyapman deb. Tushundingiz? Bizda bunaqa narsani juda ham ko'p qo'llashadi, chunki bizda bu odatiy tarz, oddiy narsa. Bu normal holat. Boshqa joyda qattadir yomon bo'lishi mumkin. Demak, Drake shunaqa. Hitro vydumanniy evrey, juda ham zo'r, juda ham musiqani yaxshi tushunadigan, marketingini yaxshi tushunadigan insonlardan biri. Uni juda ham hurmat qilaman bu narsa naqa qilganda ijod kelganda da mahorata va hokazo chunki ovozi ham juda qimmat ovozlardan biridir ekan. Qimmat ovoz nima? Qimmat ovoz bu pas ovoz emas, mana qa pas ovoz emas. Tepa ovoz ham emas. Bunaqa ovoz qimmat bo'lmaydi hech qachon. Qimmat ovoz bu o'rtacha. O'rtada bo'lgan ovoz. O'rtada bo'lgan mana shu qimmat ovoz. O'rtani eshitasizmi? Shirin, har tomonlama mayin, kerak bo'lsa 4 soat ham eshita olasizlar. Bu qimmat ovoz. U Drake ovozi shunaqa. Qimmat o'rta ovoz, srednye chastotalari shunaqa visokana qilgan, qanaqadir pissochik bor, hammasi o'sha Drake ovozi bu qimmatligi, u ham anaqasi qiymatini beradigan narsa. Nima yomonlik qilganini uncha-muncha tushunmadim ham deb atmosfera qilib shu yonidan o'tib ketaman. Lekin легенда, tayyor легенда. O'lsa bo'ldi, уже всё, уже легенда, легендалан, легенда. So hali beri bir kamida 100 yillik, 200 yil eshitishadi. Men buni chunki zo'r narsalar qildi. Yaxshi ham yomon narsa ham qilgan joyi bor, lekin bunaqa pul kallaga tushib qolsa, sizlar ertaga nima qilasizlar, men nima qilaman, mana bilinglar. Da? To xolos hamma bizga ana xudo bizga ana qilib bersin. Sabr toqat. Sinab ko'rgan o'zimizni. Oy, yaxshi odam bo'lib ketaylik, qancha pul bo'lganidan qat'i nazar. Kendrick Lamar Kendrick Lamar bu Amerikani konstitutsiyasi. Umuman olib qaraganda, любой odamni kerak bo'lsa titib yo'q qilib yubora oladigan inson. Juda kuchli. Kendrick Lamar bu oruje, bu granatomet. Hip-hopning granatometi. Bu bitta otganda bitta pichim qilmaydi, otib portlatib yer yo'q qilib yuboradi. Konstitutsiyani shunaqa kuchi bor. So'z orqali boshqa narsa orqali prosta bir kun ichida izuchat qilib odamni yo'q qilib yubora oladilar. Bunaqa kuchlari bor, lekin biflarga aralashmaydilar. Rahmat Xudoga shukr. Biflarga aralashmaydi. Demak, Kendrick Lamar u juda yomon hayot kechirgan insonlarga o'xshaydi o'zi umuman olganda va qiyinchilik ko'rib, juda ham katta qiyinchilik ko'rib, katta bo'lgan insonlarga o'xshaydi. Shuning uchun ham har bitta trekida nafaqat mehr balkim yuragini bir tekis yarimi kesilib, chopilib, chiroyli qo'g'irilib, tarelkaga qo'yilgan bo'ladi.
вот так могу. И Кендрикте шунақа нәрсәки, Кендрикке текс оппозиты бу Дрейк болган. Так или иначе, Дрейк идеал яшаган. Start from bottom дигәндә, уны барымы Lexus'lar tam cruiser'lar bo'lgan, anda qanaqadir Chrysler 71-yil Chrysler deb haydagan bo'lsa, tushunasizmi? To'g'ri, buni batimi boshqacha, buni batimi. Bu shunchun ham bular umuman olganda ikkita boshqa dunyo. Shunchun ham beef juda ham shirin bo'lgan ularning orasida. Va argumentlarga qarasak, boshqa narsaga qarasak, punch tarzida punch degani bu shunaqa so'zlarni bog'lamasiki, siz bu narsani yashab o'tasiz. Xuddiki kimdir nimadir aytib beradi. Mana siz, например, bizani podkastni ko'rgan, avariyani, kuchli avariya ko'rgan inson, men bilan birga anu titridi-da videoni ko'rganda, eshitayotganda men gapirgan narsam. Mana shu punch. Tegdimi sizga, ushlab oldimi sizni? Mana punchni yedingiz. Bu punch, udar. Drake'da bir har bitta beefida kuchli punchlardan har bitta trekida 3-ta 6-da 7-da maksimum punchlar bo'lgan. Chunki u uni unaqa rostdan ham ich-ichidan qayg'urib, og'ritib bergan narsalar yo'q. Rostdan ham. U yaxshi oilada. U lekin boy inson uchun juda ham boy, o'zi wealthy, fuck you rich boy odamga Drake ko'proq punchlari eshitiladi. Chunki men eshitganim, meni hayot o'shani ham ko'rishim bo'yicha men eshitganim 7-da. Lekin boy odam kamida bir 20-tasini eshitadi. Lekin Kendrick'da har bitta trekka boyga ham o'rtacha pul topadigan ham va kerak bo'lsa eng kambag'aliga ham kamida 50 ta punchdan boshlanadi har bitta band anaqasi bifi. 50 ta punchdan boshlanadi. Drake не то что шансы bo'lmagan. То есть Drake bo'tda oddiy asfalt bo'lgan, a bu betonomishalka bilan katok bo'lgan. Shuna ustidan o'tib ketgan bo'ldi. Urinasanmi, kuchayasanmi, boshqa narsa qilasanmi, boy odam uchun. Boy, puli bor, yaxshi pul topadigan insonlar uchun Drake yutdi bifni. Va o'rtacha daromad topadigan yoki boy yokidan boshqasi, lekin yomon hayot ham ko'rgan insonlar uchun albatta Kendrick yutgan. Chunki uni ko'proq panchlari odamlarga yetib kelgan. Tamam. No, bifdan keyin konsert berish, 9 marta o'sha trekni aytish. Yo'q, u ham marketing. U uchun vaqti bo'ldi, tamam. Yutqizdim. Nima qilasiz? Eng kuchli, eng zo'r rishenalardan biri shu. Zo'r. Maza qildim. Va hozir ham 3-tami 4-ta treklarni chiqardilar Drake aka. Har bittasida aytayotdi, men psixologga boraman, asabimni tiklashga harakatdaman, yutqizdim tushunaman. Har bitta trekida shu gap. Tushunasizmi? Mani dabdalamni chiqarishdi, lekin men harakatdaman. Mani o'rtoqlarim yozishyapti tam. Mana mana shunaqa yomon bo'ldi. Tuzumisan? Men tuzuman. Deb yangi treklar chiqaryapti. Pirchom nima bo'ldi? Bifo boshqatdan yaratish harakat. Voy! Bifo boshqatdan boshlaymiz deyapti-da, короче, anaqa trek. Drake-mi? Ha, trek chiqaryapti. Yopu qanaqadir levi 1000 ta podpishchikli YouTube-li kanalda chiqaryapti trek. Hamma o'ylayapti, iskussivni intellekt bo'lsa kerak. Lekin akkuratni Drake aytayapti, yo bolalar. Mamman deyapti-da. Babax bo'ldi. Ahvatlar yana bif boshlayapti-da. I Rostdan ham драйвовый трек, да? Вуйдисде, да ну. Дрейк кайтты. Хозир йиртып орады, туда-сюда деватты, да? И машина қанашта билан чиқиб отдилар, қайтып. Хозир яна дабдарасын чиқаришди. Машина қанашта билан чиқиб отдилар, и ҳамма айтыпты: "Во, Дрейк қайтып кетти, хозир күттин йиртада, ну ман раза" деп чиқиб отдилар, чиниз. И бир байт Кендрик. Ундан ҳам баттар левый аккаунтдан, 500 та подписчикли аккаунтдан. Ответка chiqaryapti. Ответкани eshitamiz hozir. Hozir eshitdinglar? Mao agar agar yurtaman seni baqa ketyapti-da. Qarach topolmayman. Let's be party die. Mana shunaqa trek chiqaryapti Kendrick. O'sha trek ichida 70 ta punch chiqyapti. Amana masana kamana. Ana men menejerman. O'lding kuni men sakrisan. Bo'ldi, uzi o'lib bo'lni. Yo'qotib tashladim seni. Bolalar qaraylar, o'libotdi bechora. Jon beryapti deb. Mashinaqa spokoyni yer qo'yardi yana Drake. Yo'qotvardi Drake'ni, chiqara olmadi oxirgacha. Короче, anu lev accountni o'chirib tashladimki? Yo'q, hali ham bor. Lekin to'xtatdi-da, tushunasizmi? O'sha ответкадан keyin Drake javobi. Yeah.
Ma undan ham spokoyniy ma. Yo yo yo. Yo. Bu hozir haftam undan ham battar bo'ldi. Dabda endi o'rtog'im ham 8 minutlik audio tashlayapti. Sani battar yer qo'yarishdi, to'g'risida, lekin men eplashish harakatidaman degan. Endi opять же, bu men qarashim, bu balkim qaysidir nito treklar qo'ygandirman, boshqa narsa, lekin bo'lgan gap. Biff yana boshqatdan boshlayotgan joyda yana yer qo'yargan oddiy spokoyniy tuf tatrek bilan qanaqadir top beray, to'xtang, pauza qilaylik, onasini hamsini top beray, bitta ko'raylik. Ha, kстати, Sajak aytib keting, kommentlarga yozsin. Ularning ham fikri qiziq. Drake yoki Kendrick. Lekin mana javobini tushundingiz-a? Hech qaysini suyitmadi. Hech qaysini suyitmadi. Izohlarda yozsanglar bo'ladi. Drake yoki Kendrick. Da-da-da. Yozib ketsanglar bo'ladi. O'zingizlarning ham fikringiz. Lekin bizada uncha tushunishmadi. Uncha tushunishmadi. Ha, chunki ma'mula qilishdi bu yerlar. Kendrick bu. Shu Marsiya o'qiyapti. 5 minut mashinaqa. Patience. So where the soldiers at? The ones that lost it all and learned to learn from it. Thirst for life. Hidden inside a book. Shunaqa 5 minut ichida yana qaytarib og'zini yopib qo'ydi o'kani. Tipa, men aytmayman Kendrick yutdi de. Men o'sha o'zimni tochkaga yetdim. Siz tushuntiryapsiz, bular kim edi? Eng katta yolg'on, eng katta yolg'on. Bu taraf tanlash. Hech qachon yaxshi yomon bo'lmagan deydi-ku. Mana musiqada hozir endi sistemaga aralashmaymiz. Nega mana hamma aytadi, "Voy, bu yaxshi, bu yomon." Yo'q, o'rtasi ham bor. Sani ichingda yomon ham, yaxshi ham, bu ham xuddi shunaqa narsa. Kendrick ham yutmadi, Drake ham yutmadi, lekin ikkalasi ham yutqizmadi. Shunaqa narsa bo'lishi mumkin, vzaimnaya samouništajeniye. Mana bularda juda ham yaqin. O'zaro yo'q qilib yuborishlik. O'zaro birovni yo'q qilish. Bu narsaga juda ham yaqin kelib qolishdi. Chunki orada shunaqa etap bo'ldiki, Kendrick ham yo'q bo'lib ketardi hamma joydan. Drake ham hamma joydan. O'sha narsani vaqtini anglab, yana sal o'ziga kelib olishdi. Lekin o'shanda ham hozir Drake'ni deb 21 Savage qolganlar hamma hozir kasal bilsangiz agar. 21 Savage oxirgi konsertlarini ko'rsangiz, yig'lingiz. Natura yig'lingiz. U Eyo, I'm big dog. Yo'ta, 70 ming ta odam. I want to say 21. Ya'ni ularni o'zi kasalmi yoki auditoriyasi shuna qabul qilyaptimi ularni? Yetib keldi-da, chunki bu Drake orqasida mana kim un bilan yurgan bo'lsa, nega Drake hammaga diss yozdi? Chunki u bilardi, ularga hozir mana shu bo'yotgan katta marketing xodi. Bu pan yo propal, bu eng katta risk. Bizni ko'rmayotgan bu yo tarafda bo'yotgan narsa ham bor-da. Hozir direktda qanaqadir pul bor, deylik, milliard dollar bor. Endi qancha? Ko'proq. Unda, no, milliard dollari bor. Endi u bunaqa darajada boy bo'lganingizda nima o'ylaysiz? Bu milliard dollar siz uchun o'sha hech narsa emas. Bu degani siz hayotda xohlagan narsangizni ola olasiz, xohlagan tarzda yashay olasiz, hokazo. Lekin o'ylayapti, to'xta. Milliard qilardimmi? 100 qilishim kerak. Yo 100 qila olaman. Yo, mana milliard ham yo'qoladi. U o'ylayotdiki, mana shu beef menga shu pulni olib kelib beradi. Va rostdan ham shunaqa bo'ldi. 10 barobar umnojiz qilindi. Kendikda ham shunaqa. Lekin orada shunaqa etapga kelishdiki, bu ham risk, bu ham shunaqa etapga kelishdiki, ikkalasi ham bir tinsiz qolib ketardi. Tushunasizmi? Vzaim narsa mana shuning uchun ham beef endi uni tushuntira olmayman. U juda Okay, bu chuqurroq analizga va har safar kimdir bilan ishkal qilayotganda shu narsani tushunish kerak. Bir-biringlarni yo'q qora olasizlar. Nafaqat yuta olmaysan, balki ikkalangiz ham yo'q ketasizlar. Shuning uchun ham beef aralashayotganda beefda ham baribir gaplashish kerak. O'rtoq onadan so'kma, otadan so'kma. Davay, ketdi, bosamiz edi. Demak, bu haqiqiy urushga o'xshagan narsa, ikkita davlat urushganda yoki bittasi nimadir undirib oladi o'ziga, qanaqadir resurslarni undirib oladi yoki ikkalovini yo'q qilib yuborishadi. Albatta, klassiyam kuchsizlanib qoladi. Da. Qanaqa? Kayf, shunaqa notada tugatamiz. Shokir, katta rahmat. Super podcast, vobshe mazza qildi. Tabiiy suhbat. Tabiiy mazza qilish fantastik bo'ldi bugun. Fantastik bo'ldi. Har xil analogiyalarga, metaforalarga to'liq bo'ldi bugungi podkastni to'liq od a 01 sekunddan boshlab mana hozirgi 2 soatgacha olib borgan iskussivni intellek biz hammamiz sun'iy intellektmiz, biz gapirgan narsamiz bo'lmagan umuman olganda. Va buni bilib qo'yish kerak, o'chirib qo'ysangiz qaranglar, urushamiz. Bu hammasi sun'iy intellekt. Da. Rahmat. Qaysing, mazza qildim. Joningizga sog'lik. Kayf.